Menga videorasi yo'q dedingiz. Nimaga yo'q sizga mana? O'zbekistonda solishtirdingiz, to'g'rimi? Umumiy solishtirganda bitta narsa aniqki, jamiyat odamlar qanday xodimlarga loyiq bo'lsa, shunday xodimlar ularga xizmat qiladi bo'ldi. Ya'ni u xalqni o'zi sababchi bunga edi. Chunki xalq ishdan chiqadi-ku o'sha xizmatchilar. Xalq boshqa joyda xizmatchi oyidan tushib qolmaydi, o'zini orasidan chiqadi. Ya'niki, bolalarni yulg'i chiqib tarbiyalasa, qo'pol qilib, o'g'ri qilib, ochko'z qilib, birovni haqqini o'sha qo'rqmasdan olib yeyishga o'rgatadigan darajada o'sha tarbiya qilsa, u ertaga xodim bo'lib forma kiyganda ham xuddi shu ishni qiladi. Endi yoqadimi yo'qmi, biz ota-bobolarimiz qo'rqoqlik qilgan. Qo'rqoqlik qilib, bor mamlakatda anaqa erkinlikni oldirib qo'yishgan. Va Turkiston xalqlari deymiz, turkiy qavmlar deymiz va erkni oldirib qo'ygandan keyin bo'lak-bo'lakka bo'linib davlatlar o'sha qullik qilib yashashga mahkum bo'lgan. Mana shu qullik instinkti, qo'rquv instinkti uzoq yillar singdirilgan xalqqa. Kim bosh ko'tarsa, kim sal erkinlik, kim xur fikr, o'sha xurlik haqida gapirsa yo bosh ko'tarsa, odamlar ko'zini ochishga harakat qilsa, ular xoyinga chiqarilgan va jismonan yo'q qilingan. Va biz mana shu qo'rquv hissidan haligacha o'tib ketib qola olmayapmiz. Mehmon do'stlik qadriyat sifatida ko'rilishi mumkin, lekin uni shakllanishda, mohiyatida tortinchoqlik deymiz yoki andisha qilish tagida to'g'risini aytish kerak, qo'rqoqlik instinkti ham yotibdi. Men Yaponiya haqida ko'p o'ylayman. Yaponiya 2-chi jahon urushida yutqizgan edi aslida. U vayronasi chiqib ketgandi. Lekin nima uchun Yaponiya bugungi kunda yana rivojlangan mamlakatlar qatorida turibdi? Chunki u yapon xalqi birovga qaram bo'lmagan deyarli. O'zining erkini bermagan, ya'ni uni ruhi sinmagan edi. Va mana shu xalqni xarakteridagi, xalqni ruhiyatidagi bo'ladigan mana shunaqa metin iroda bu o'sha mamlakatni rivojlanishida eng asosiy omil bo'lar ekan. Mikrofonga yaqinroq gapirilsa, mana shunaqa nima deydi, ovoz shirin, yorqin, shuna yaxshi eshitiladi. Agar uzoqdan gapirsangiz, o'zi mana yo'q edi. Uni bitta minus tarafi shundan iboratki, men o'ylayman, sochin har xil mehmon keladi sizga. Sochin har xil mehmon keladi, har xil soch prichoskasi bilan keladi. Ularda qanaqadir diskomfort hosil qiladi-da. Yo'q, meniki hech narsa emas, ayollar qanday o'tirar ekan mana shu. Biz ayollar chaqirmaymiz. Ha, yo'q, chaqiramiz, chaqiramiz. Yo'q, biz Jamila opa keldilar o'tgan oy. Bizni mehmon bo'ldilar Sher Muhammedova. Jamila Sher Muhammedova keldi. O'zlari keldi. Oy, tasavvur qiling, ikkita yosh demoqchi-da meni, 30 yoshmi. Azami borgan sari anu konservativ qarashlari shakllanib kuchayib boryapti, liberalizmdan konservatorlikka o'tyapti. O'shaning uchun o'zbek urf-odati, ma'naviyat, madaniyatlarini singdirmoqchi yoshlarga, auditoriyasiga. Lekin bizani savollarimiz ba'zida tanqidiy, ba'zidan tajriblantiruvchi bo'lganda Jamila opaga. Lekin shunaqa mahorat bilan chiqib ketdilar, har bir savoldan bizni hangu mang bo'lib o'tir deydi sezmasdan. Men suvdan mana mitsam bo'ladi. Albatta, bu biz uchun hammasi. Bemalol. Men ko'k menimcha gazli. Bular gazli. Gazli bo'lsa tem bo'lar yaxshi. Bu yaxshi. Men gazli ichib turaman. Rasul aka, xush kelibsiz podkastimizga. Rahmat. Mana sizning o'zingiz loyihangiz bor, Xo'p podkast. Ha, xo'p degan. Bizniki NQA, NQE deyiladi yoki NQ deyishadi. Shunaqa, endi so'ramang nimaga unaqa. Вот. Hozir bir yaxshi anaqani ko'tardingiz mavzuni. Biz mana Lazza aka bilan shuni gaplashib turgandik. O'zimizda, ya'ni rostdan ham AQSh mana imkoniyatlar mamlakati deymiz, American Dream bor, Amerika orzusi degan narsa bor. Har bir odam harakat qilsa, haqiqatdan tirishqoqlik bilan harakat qilsa, katta davlatga erishishi mumkin-da. Bor. Boshladingmi? Ha, ketyapti bizda. Ha, yo'g'i, aytmaysizlarmi boshladik deb? Ha, gasdan qolasizmi? Sizdan yo'q, mana sizdan shunaqa reaksiyani bilish uchun biz atayin bildirmasdan boshladik-da. Sarxal teaserda tushib kelishdan boshlagansizlar. Shunaqa, shunaqa. Skriti kamera bilan ulaymiz hali montajda. O'tdan bo'tdan kiritganlaringiz. Bo'ldi, bo'ldi. Mana shu AQSh shunaqa, to'g'rimi? I mana Yevropani ham olsak, o'tda ham qonunchilik, inson qadri qanaqa baland. Baxtiyor mamlakatlar ro'yxatini ham shu o'zi ko'proq ingliz zabon deydi kimdir, kimdir anglosakson deydi kimdirli, Rimdan qolgan madaniyat
vakillari deydi, hamma har xil gapirmoqchi bo'ladi. O'sha mamlakatlar egallaydi. Ya'ni Yevropa desak bo'ldi, Avstraliya, Yangi Zelandiya, AQSh bor. Ingliz zabon desa bo'ldi, Kanada, misol uchun Skandinav mamlakatlari bor. O'shaning uchun umumiy qilib Rim imperiya bilan va tushundik. Kristianlik bilan ham ba'zida ha bog'lashadi, bu bor. Lekin hozir bunga men ketib qoldim, ha? Boshqa fokus berardimmi? Men tushunmayapman, nima uchun aytdi? Hozir oboradi, oboradi. Zavoda aytyapman, borgan sari filosof bo'lib boryapti-da asan. Yo'q, chollashib boraman, bitta voqeani boshlab, ikkinchisiga o'tib ketaveradi-yu, o'shunaqa bo'lganmanda. Men aytmoqchi bo'lganim, mana qanaqa qilasiz mana shu mamlakatlarga rivojlanganligiga, mana menga video rasi yoqdi deysiz. Nimaga yoqdi sizga mana? O'zbekistonda solishtirdingiz, to'g'rimi? Xo'p, demak, shunisi plus AQShda. Yana shu rivojlangan mamlakatlarda menga yoqqan narsa o'sha politsiyaga bo'lgan ishonch va politsiyani shu darajaga chiqqani. Bo'ldi, shu narsa yoqdi. Va men o'zimizda ham tasavvur qilib ko'rdim va balki biz ham qachondir haqiqatdan o'sha ichki ishlarga xodimlarni ko'rganda biz unga suyanadigan va u yordam beradigan odam sifatida qaraymizmikan deb. Odatda bizda ularni ichki ishlar ko'rganda qochishga harakat qiladi hamma. Ha. U yerda aksincha, o'shanga menga shu tomonlama yoqdi. Aslida kitobida u yordam beradigan odam bo'lish kerak, ya'ni huquqni muhofaza qiladigan degan nomi bor, chiroyli. Lekin amalda shu ko'pchilik ko'rsa, shu chetroq keta qolaylik, qocha qolaylik. Ya'niki, qo'pol aytganda, xodimlarni ko'rganda, yulg'ichni ko'rganday qochishga harakat qilishadi. Ha, bu narsa bor. Sizda lazzaki sizda mashinangiz yo'qolgan, ha? Hozir, ha, menda yo'qolgan emas. Biz hozir siz kelishingizdan oldin shu mavzu haqida suhbatlashayotgandik. Anu qo'shnining kelini degan gap bor-ku. Qo'shnining kelini yaxshi ekanligi, u yaxshi ishlashi, adaq qilishi. Ha, shunaqa. Qo'shnining kelini yaxshi, o'ziniki. Ha, ha, o'ziniki, o'ziniki bilan solishtirganda shunaqa gap bor-ku, masalan, xalq. Ha, ha, hozir zamonaviysiz, sen maminay podrogi. Ha, xuddi shu narsa, xuddi shu narsa. Shunaqa sizga tuyulmaydimi deyilmoqchi masalan. Asli unchalik yaxshi emas, biz uni yaxshi deb qabul qilamiz. Qo'shnining kelinimi? Ha, faqat kelin haqida gapirmaymiz. Ya balki shunaqadir. Men endi tushunganim bo'yicha, xo'p, umumiy solishtirganda bitta narsa aniqki, jamiyat odamlar qanday xodimlarga loyiq bo'lsa, shunday xodimlar ularga xizmat qiladi bo'ldi. Ya'ni u xalqni o'zi sababchi bunga edi. Chunki xalq ishdan chiqadi-ku o'sha xizmatchilar. Xalq boshqa joyda xizmatchi oyidan tushib qolmaydi, o'zini orasidan chiqadi. Ya'niki, bolalarni yulg'ich qilib tarbiyalasa, qo'pol qilib, o'g'ri qilib, ochko'z qilib, birovni haqqini o'sha qo'rqmasdan olib yeyishga o'rgatadigan darajada o'sha tarbiya qilsa, u ertaga xodim bo'lib forma kiyganda ham xuddi shu ishni qiladi. Siz nima deb o'ylaysiz, xalq nima uchun bunaqa tarbiya topadi? Nima sabab bo'ladi u xalq shunaqa bo'lishiga? Endi bu sabablari juda ham ko'p, lekin eng asosiysi bu o'sha savodxonlik darajasi, bilim, ko'nikma, tarbiya degan masalalar bilan bog'liq va qanday qadriyatlar bilan yashayotgani bilan bog'liq. Diqqat konkurs, o'rtoqlar, Nozik Xalbeklar podkastini eng yog'li go'shtli joylaridan edit deydi-ku, narezka. O'sharani kesib olib, o'zingizlar montaj qilib, muzika chiroyli qilib turib, Instagramga qo'yinglar. Bizani ham mualliflik qilib belgilang, ya'ni so-avtorsga kollaboratsiya deydi-ku, o'shanga belgilang va albatta hashtag #NQX hashtagidan chiqmasin va biz eng ko'p prosmotr yig'ganlariga mana bu sovg'alarni taqdim qilamiz. Bu sovg'alar esa o'tmam, bizni do'stlarimiz Savr tomonidan taqdim qilindi. Ularga Allohdan rahmat aytaman. Va tanlov 15-sentyabrgacha davom etadi va mana shu eng ko'p prosmotr yig'ganlar va eng yaxshilariga 4 ta sovg'amiz bor, lekin baribir biz faqat 4 emas, balki undan ko'proq videolarni kollaboratsiyasini qabul qilishimiz mumkin. Ya'ni yoki sovg'ali bo'lasiz, yoki baribir kollaboratsiyada videoingiz yana rekka chiqib ketaveradi. Nima bo'lganda ham siz yutasiz. Xullas, videoni bosinglar, narezkani qilinglar, ketdik. Qani Rasulaga hozir menda shunaqa tasavvur, shu mana bunaqa bo'lishiga xalq o'zi sababchi. Endi xalq o'zidan qolgan narsa do'st, lekin uni sabab o'rganilganda sababi ham oqibat bo'lib chiqadi. Biz faqat oqibatdan oqibatga boramiz. Aytganlaringiz ham nimadir oqibatida, nimadir mana shu sababli deb ko'rsatsangiz ham u ham nimadir jarayonlarning oqibati bo'ladi. To'g'ri, bu tarixda yo'l qo'yilgan xatolarning oqibati. Birinchi navbatda endi yoqadimi yo'qmi, biz ota-bobolarimiz qo'rqoqlik qilgan. Qo'rqoqlik qilib bor mamlakatni anaqa erkinlikni oldirib qo'yishgan.
va Turkiston xalqlari deymiz va turkiy qavmlar deymiz va erkni oldirib qo'ygandan keyin bo'lak-bo'lakka bo'linib davlatlar o'sha qullik qilib yashashga mahkum bo'lgan. Uni va mana shu qullik instinkti, qo'rquv instinkti uzoq yillar singdirilgan xalqqa. Kim bosh ko'tarsa, kim sal erkinlik, kim xur fikr, shu xurlik haqida gapirsa yo bosh ko'tarsa, odamlar ko'zini ochishga harakat qilsa, ular xoyinga chiqarilgan va jismonan yo'q qilingan, dushmanga chiqarilgan va bu narsa uzoq yillar davomida xalq ko'z oldi demonstrativ dedi, namoyishkorona amalga oshirilishi tabiiy ravishda insonda qo'rquv hissini shakllantirgan. Va biz mana shu qo'rquv hissidan haligacha o'tib ketib qola olmayapmiz. Uzoq yillik tan olinmaslik va qo'rquv hissi odamlarni va bizni jamiyatni umumiy yaltir-yulturga bir kunlik tan olinish istagi bilan yashashga majbur qildi. Nima uchun to'ylarimizga hamma narsani haligacha sarflaymiz? Nima uchun o'sha bor budumizni yig'ib, eng qimmat, eng chiroyli narsani bir kun bo'lsa ham olib, kiyib ko'rish yo minib ko'rishga harakat qilamiz? Nima uchun yillab umrimizni bitta mashina olishga ba'zan sarflaymiz? Chunki nimaga uzoq yillar davomida odamlar qo'pol aytganda qul qanday tan olinmagan bo'lsa, xuddi shunday tan olinmaslik instinkti bilan yashadi va uni tabiiy ravishda hech bo'lmasa umri davomida bir marta tan olishlarini xohlash degan shunaqa nima bo'lgan hissiyot bor. Shuning uchun bir kunlik to'y uchun hamma narsani sarflaymiz. Bitta mashina minish uchun umrimizni sarflab yuboramiz va shu bilan umrimiz o'tib ketadi. Ya'ni hech bo'lmasa men bir marta tan olinay degan shunaqa anaqa instinkt bor. Bu afsuski bu qullarda bo'ladigan instinkt va tan olinmagan kimgadir uzoq yillar qaram bo'lgan o'sha jamiyatlarda bo'ladigan instinkt. Shundan kelib chiqsa bizni qarashlarimiz, qadriyatlarimiz shuni ustida qurilyapti. Mana bunaqa narsa bor-da, ya'ni xuddi shu mavzuni davomi sifatida sizlarning o'zingizlar ham qarashinglar qiziq. Mana misol uchun o'zbeklar juda ham xijolatli xalq-ku. Misol uchun biz juda mehmon do'stmiz deymiz, birorta bir turist kelib qolsa, unga ko'rsatib, yordamlashib, yedirib, ichtirib, yo'lni ham ko'rsatib yuboramiz-ku. Mana shu narsa ham, nima deb o'ylaysiz, mana shu narsa ham bizani uzoq muddat o'sha qaramligimiz bilan bog'liqmi? Ya'ni biz o'zimizda qanaqadir qo'rquv yoki bo'lmasam ikkinchi inson sifatida ko'rganimiz uchun shunaqa tutamizmi o'zimizni? Masalan, ba'zida bo'ladi, men bir juda ham xunuk holat bo'ldi. Bir muncha muddat oldin qayerdandir uchib ketdim samolyotda. I u yerda boshqa o'sha rusiy zabon, boshqa millat vakili, davlat vakillari bor edi. I o'zbeklar o'tirib kelishyapti, o'zbekistonliklar deylik. O'zbekistonliklar o'tirib kelishyapti. I bular boyagilar o'zini juda bir boshqacha turib, narsa yeb, bir-biriga otib, o'rtaga trap anaqaga o'tirib olib, shunaqa tutishyapti-da. Va biz qandaydir birorta odam chiqmayapti, sizlarni shovqiningizlar bizga xalaqit beryapti, to'g'ri o'tirib ketinglar. Sizlar misol uchun shu joyga keldinglarmi, bu yerni urf-odatlari yoki urf-odat demaylik-ku, bu yer qonunlariga amal qilinglar. Siz menga xalaqit beryapsiz demayapti-da. Bu shunaqa demayotganimizni sababi nima deb o'ylaysiz? Mana shu uzoq muddatli qaramligimizni oqibatimi? Biz umuman mehmondo'stligimiz ham bizani qaram bo'lganimizni oqibatimi? Bu endi mani fikrim, balki qo'shilmasliklar mumkin. Mehmon do'stlik qadriyat sifatida ko'rilishi mumkin, lekin uni shakllanishida, mohiyatida tortinchoqlik deymiz yoki andisha qilish tagida to'g'risini aytish kerak, qo'rqoqlik instinkti ham yotibdi. Jur'atsizlik, qo'rqoqlik, ya'ni qo'pol aytganda o'sha ilgaridan nima mehmon kelsa haqiqatdan unga chiroyli ko'rinish kerak, obro' ketsa ketsin, mehmon yaxshi tasavvurda bo'lsin, boshqa nimaga mehmondan nima kutish mumkin o'zi, nima manfaatdorligi bor? Shu mehmon yaxshi fikrda kelib ketsa menga zarar yetmaydigan narsa bormi qo'rquv? Men tushunmayman. Va eng yomoni mana shu mehmon uchun hamma narsa degan qarash bizni o'sha davlat boshqaruviga ham o'tib ketib qolgan. Ya'ni mehmon rahbarlar yuradigan yo'llarni chiroyli qilib qo'yish kerak. Rahbar kelgan vaqtida uyda shaharlarni chiroyli obod qilib qo'yish kerak. Ya'ni rahbar, mehmon bu bir-biriga bog'liq tushunchalar. Balki shuning uchundir umumiy bolalarni tarbiyalashda, uni voyaga yetkazishda ham mehmonga nisbatan boshqacha tasavvur uyg'onib voyaga yetadi. O'ziga, o'zini oilasiga, o'zini insoniy qadr-qimmatiga nisbatan boshqacha. Ya'ni oddiy aytganda bozorga borganda ham eng sara olmani biz doim mehmon uchun olamiz. Bolalarimiz ikkinchi sort ham bo'laveradi. Va bolalar ham tabiiy ravishda buni ko'rib o'sadi. Normaga aylanadi bu va bu normaga aylanadi, keyin bolalar ham xuddi shu ishni qiladi. Endi
Tasavvur qiling, eng sara narsa faqat mehmon uchun bo'lganda, a mehmon seni hayotingni hal qilib beradigan bo'lsa, u bir kun keladi, ketadi, yana bir ikki oyda kelsa keldi, shunday ketadi. Lekin seni o'zing, farzandlaring, seni kelajaging, endi seni farzandlaring doimiy ravishda asosiy nomer 1 darajadagi e'tibor mehmon uchun bo'lib, o'ziga nisbatan 2 darajali e'tibor bo'lganligini bir umr ko'rib ulg'ayadi-da va ulg'ay bo'lgandan keyin biz endi undan 1 darajali odam bo'lish talab qilamiz. Va lekin unga e'tiborni biz 1 darajali qilmaganmiz-ku, mehmonchi qilganmiz-ku. Ya'ni ana ko'z bo'yamachilik yuz nima bir marta kelib ketadigan narsalar uchun qilganmiz-da ko'p narsani. Mana shuning uchun holimizmi yo'qmi buni ko'p tagi mohiyatida o'sha boyagidek qo'rquv instinktini borligi, tan olinmaganlik kabi omillar bilan bevosita bog'layman. Ya'ni bunga qo'shilmaslik mumkin. Hozir meni ko'rganlar ba'zilar deb tosh otishi mumkin. Bu mani fikrim va mani o'sha tarixlarni o'qib, uzoq mana shularni mulohaza qilib anaqa paydo bo'lgan fikrlar va bu xato bo'lishi ham mumkin. Ha. Endi yo'q, xato bo'lishi mumkin albatta, to'g'ri. Fikrlar. Hozir gapingizni eshitib, rostdan ham yana solishtiryapman-da, hozir jahon qanaqa trendlar ketyapti. I umuman butun insoniyat o'zini hayotini qaysi etapidan hozir o'tyapti? O'sha 2 jahon urushidan keyin o'zi bo'ldi, anu kolonial, hamma davrlar oxirgacha ham tugab bo'lgandek bo'lib 50-60 yillarda Afrika mamlakatlari, keyin Xitoylar faol ravishda ozodlikka chiqishni boshlagandi. Lekin ozodlik bu yoqda oxirgacha ham hali bo'lmagan. Juda ham ko'p mamlakatlarda. Va qaysidir mamlakatlar endi rostdan ham avval o'zini imiji, keyin kitoblarda yozilgan tarixi ustida ishlashdi va endi oxirgi qolgan inqilob bu mentalni, ya'ni ruhan, ya'ni ruhiyati deydimi, psixologiyasi deydimi xalqini, o'shandagi inqilob qolyapti-da endi. Biz ham mana hozir muhokama qilayotganimizni o'zi shu jarayonni boshlanganda gapir, haqida gapiradi rostdan ham. Bizda bor millatchilik harakati boshlandi, yaxshi mana-da. Ну, natsionalistik ichki o'zini anglash, o'zini. Biz o'zimizni qayta anglayapmiz hozir. Mana misolingiz rostdan ham bor, keng tarqalgan. Men aks situatsiyani o'ylab ko'rdim-da, bizaniki o'zbeklar samolyotda boshqa yurtga ketayotgandi, o'sha Rossiyaga ketayotgandi. Agar mashina ish qilsa, nimalar bo'lib ketadi? Yo, qilmaydi ham. Qilmaydi ham, qilmaydi ham-da. Biz o'zimizni o'zimiz inkor qilishni ham yaxshi bilamiz-da. Masalan, o'zimizni O'zbekiston ko'chalarida yurganda ko'chalarga chiqindi ham tashib yuramiz. Ana baqir chaqiram qilib yuraveramiz-da. Endi qaytgandir chetga turist bo'lib boradimi boshqa juda ham odobliga aylanib qoldi. Juda ham. Odob. Bu yerda juda yaxshi poryadka yuradi, lekin o'zimiznikida ana bu erkaklik bilmadim endi bu g'alati holat. O'sha ham mana o'sha yaxshi mavzu ko'tarildi-da hozir. Baribir o'sha bizani qaramligimiz bilan bog'liq deb o'ylayman. Men ham shu uzoq muddat shunaqa bo'lganimizda. Masalan, men ba'zida sayohatlarda bu joyga borsam, bunday endi to'siq reshetka qo'yib qo'ygan bo'lsa, bunday yog'ochdan-da, misol uchun Shvetsariyaga borsangiz, bu yerga mana siyon rasmga tushasiz-da. Keyinchalik men qaytib kelgandan keyin ba'zida Instagramda ko'rib qolaman, ana boshqa joydan kelganlar sakrab o'tib turib, haligi o'tloqda yugurayotganlarni ana videoga olishgan bo'ladi-da. Lekin biz hech qachon o'zimizga ma'lum chegaralarni buzib o'tishga yo'l qo'ymaymiz-da. Biz mumkin emas deb hisoblaymiz u yoqda ham-da. O'shaning uchun ham men ba'zida oxirgi paytlar shu narsa haqida ko'proq o'ylayapman. Bizani o'sha boya siz ko'targan mavzu bo'yicha biz bizani qaramligimiz va uzoq muddat qanaqadir keyinchalik misol uchun avtoritar anaqada yashaganimiz shular hammasi sabab bo'lyaptimi deb o'ylayman-da. Bizani o'zimizga kattaroq narsalarni ravo ko'ra olmayotganimiz afsuski shunaqa. Masalan, hozirgi rivojlangan mamlakatlarning tarixini qaraydigan bo'lsak, ular deyarli uzoq yillar mustaqil mamlakat, mustaqil xalq bo'lib yashab kelgan davlatlar. Oddiy masalan, men Yaponiya haqida ko'p o'ylayman. Yaponiya 2 jahon urushida yutqizgan edi aslida. U vayronasi chiqib ketgandi. Lekin nima uchun Yaponiya bugungi kunda yana rivojlangan mamlakatlar qatorida turibdi? Chunki u yapon xalqi birovga qaram bo'lmagan deyarli. O'zini erkini bermagan, ya'ni uni ruhi sinmagan edi. Ruhi sinmagan xalq edi va mana shu xalqning xarakteridagi, xalqning ruhiyatidagi bo'ladigan mana shunaqa metin iroda bu o'sha mamlakatni rivojlanishida eng asosiy omil bo'lar ekan, eng katta o'sha ahamiyatga ega bo'lar ekan. Yoki mana shu boshqa rivojlangan mamlakatlarda, g'arb mamlakatlarini ayta olasizmi? Hammasida bunday qarasangiz, deyarli ular oxirgi 200-300 yillikda hech kimga bo'ysunmagan shunaqa xalq sifatida shakllangan. Endi 3-chi dunyo davlatlarini qaraydigan bo'lsangiz, tarixini qaraydigan bo'lsangiz, xolismi yo'qmi? O'sha uzoq yillar qaysidir o'sha nimaga qaram bo'lib, kuchlarga qaram bo'lgan mamlakatlar va shundan kelib chiqqan holda to'g'risi
juda katta o'sha sakrash, juda katta tezkor o'tib ketish, rivojlanish bosqichiga masalan yeta olishimizga yoki demokratiyani juda bir havas qiladigan darajasiga yetib borishimizga men uncha ishonmayman. Chunki xolimizmi yo'qmi tarix bilan bu bog'liq. Lekin intilishimiz kerak. Ha, albatta, rasul aka, endi demokratiyaga yetib borishimiz deb aytdingiz, endi u bab oqibati. U sabab, sabab o'sha bir vaqtlar o'sha ota-bobolarimiz o'sha bir-birlari bilan nima deydi? Lekin yana yurish oqibatida qaram bo'lib qolishgan. Ota-bobolar nazar tutyapsiz oqibati deb. Ya'ni biz demokratiya uchun kurashmaymiz. Biz boshqa narsalar uchun kurashamiz. Demokratiya bo'ladi demoqchiman. Shunaqa, shu ma'noda. Mayli. Sabab oqibat demokratiya uchun kurashilmaydi, menimcha. Demokratiya u bo'ladi keyin. Yo'q, yo'q. Endichi hammada tushuncha har xilda demokratiya. Ha, nimaligimi? Ha, tushundim. Kurashdi kimdir? Jarayon deb qabul qiladi, kimdir harakat deb, kimdir shunchaki o'zi keladigan deb, ya'ni bu nisbiy tushunchalar hammasi. Hozir katta fikrlarni oldingiz rostdan ham. Mana aytganingiz bo'yicha, mana yaponlarni aytdingiz, keyin mana ota-bobolarimiz deysiz. Endi men baribir shuni Jared Diamond o'qib katta bo'lganman. Endi juda katta bo'lganman, shu yaqinda o'qiyman o'zi. Aytmoqchi bo'lganim, baribir shu geografiya, qayerda joylashganligi, qo'shnilar, ya'ni tashqi faktorlar, o'shalar bab rol o'ynashiga ishonaman-da, katta rol o'ynashiga ishonaman. Shu vaziyatdan foydalanib, homiyimiz Savr brendiga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Eslatib o'taman, Savr bu snacklar, ya'ni tamaddi qilib oladigan, shuni aytadi-yu, chaqchi qiladi-yu, shunga o'xshagan narsa. Faqat bu go'shtli mahsulotlar proteinga boy. Asosan bu ishli va band odamlar uchun tezda qorni to'ydirib olishga yo'l-yo'lakay olib ketiladigan mana shunday bir snacklar desa ham bo'ladi. Ularga minnatdorchilik bildiramiz va podkastimizda davom etamiz. Sizda qanaqa fikr bor shu masalada? Deylik, O'zbekiston hamma narsani to'g'ri qilsa ham, u joylashgan hudud va uni qo'shnilari ta'sirida hech qachon masalan Singapur bo'lib keta olmaydi degan. Kuchli bo'lib rivojlanadi. Ha, ya'ni u masalan ma'lum davlatni juda ham har tomonlama muvaffaqiyatga erishishiga uni geografik joylashuvi juda ham katta rol o'ynaydi. O'zbekiston masalan uchun Afg'oniston yoki boshqa istonlar bilan chegaradoshligi hisobiga hamma narsani to'g'ri qilsa ham hech qachon birinchi dunyo davlatiga aylanmaydi degan qarashga siz qanchalik ishonasiz yoki ishonmaysiz? Bu bahona xolos. Hozirgi zamon sharoitida o'sha paydo bo'lgan sabablardan biri, ya'ni erisha olmayotgan natijalarni shu yo'llar bilan oqlash kabi ko'rinadi. Agarki geografik joylashuv nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, nega unda o'rta asrlarda bu eng rivojlangan, eng gullagan davr bo'lgan edi? Amir Temurda, Temuriylar davrida, Mirzo Ulug'bek o'zimiz bilan solishtirganda. Ha, o'zimi mana shu hudud shu turibdi-ku o'sha paytda ham, masalan, ma'lum qismi dengizga chiqa olmagan, mana O'rta Osiyoni umuman oling yoki Buxoro amirligini oling masalan, yoki Qo'qon xonligini, uni gullab yashnagan davri bo'lgan-ku. Ha, aytmoqchi bo'lganingiz Markaziy Osiyo tarixini eng zo'r davrlari o'shanda bo'lgan. Lekin o'sha paytda Amir Temur qurgan o'sha mana shu boshqaruv yoki imperiya desa ham bo'ladi. U lekin dunyodagi eng liderlardan bo'lmagan. Yo, mayli, eng liderlardan bo'lmasa ham, lekin Osiyodagi eng liderlardan bo'lganmi? Osiyoda misol uchun hozir qo'pol aytganda o'sha Rossiya hududini bir qismini kerak bo'lsa, men nima qilaman deb bosib o'tib ketgan shunaqa qarashdagi nima yoki hozirgi o'sha Usmonli turk imperiyasini Boyazid Yildirimni ikkinchini borib kerak bo'lsa yengib kelganmi? Ya'ni kuchi o'ziga yarasha bo'lganda, endi shu bilan solishtirsak, ya'ni bu agar geografik joylashuv nuqtai nazaridan qaraymiz, shu narsa xalaq beradi deydigan bo'lsak, bu hozirgi topilgan bahonalar xolos. Men o'ylayman, ya'ni geografik o'sha masala ham bu keyingi yengsa bo'ladigan masala. Asosiysi inson ruhiyati. Endi to'g'ri, bu faqat bahona emas, bu faqatgina qo'limizga tushgan kartalar biroz omadsizroq. Omadsizroq. Lekin bu degan o'yin yutqizamiz degani emas degan bo'lardim. Yo'q, buni yutqizish sifatida ko'rmoqchi emasman. Ya'ni bu biz shuning uchun yaxshi bo'lmayapti bizda deyish, bu inson o'zini o'zi avrash va olg'a intilishdan to'xtatadigan sabab. Men shunday sabab bo'lib qolmasin demoqchiman-da. Undan tashqari biz mana 3-chi dunyo davomimiz, buni ham o'sha kapitalistik mamlakatlar degani bilmayman, ular tomonidan o'ylab topilgan, oq odam tomonidan o'ylab topilgan narsalar deb. 3-dunyo o'zi yo'q, unaqa 3-dunyo.
rivojlanayotgan. Ну endi umumiy nisbiy shunaqa tushunchalar bor. Uchinchi, ya'ni rivojlangan mamlakatlar, rivojlanayotgan mamlakatlar, ikkinchisi desak, rivojlanganlar, birinchisi desak, uchinchisi mana shu Afrika davlatlari bor, boshqa-boshqa. Ya'ni rivojlanishga endi chiqadik. Rivojlanayotganga o'tish bosqichidagi. Shunday. Siz boyagi retorikangiz bor edi-ku, shuni ayting, masalan, unga o'tadigan bo'lsak, unda Iso Masihdan boshlaymiz. Uni aytgan gapi bor, kambag'allik va kasallik hech qachon tugamaydigan narsa degan gapi bor-da. Lekin buni Harari, adashmasam, muallif Harari o'zining kitoblarida shuni ro'ka chiqib gapirgan, mana unaqa emas. Tugayapti bu ham degandek gapirgandi. I rostdan ham kambag'allik tugaydigan narsami, hamma boy bo'la oladimi degan bir narsani ham o'ylab shunaqa bir xulosaga keldikmi? Men keldim. Lazaka bilan bo'lishsam ham o'ylagan ekanlar bular ham. Ya'ni o'sha rivojlangan mamlakatlar, Yevropa, AQSh, Avstraliya, ularni boyligi, demokratiyaligi, qonun ustuvorligi, inson qadriyati balandligi, ish soatlari va sharoitlari hammasi zo'rligi faqatgina qashoq mamlakatlar borligini evaziga. Ular bu mamlakatlar qashoq mamlakatlarning ustida turadi, oyoq qo'yib, yelkasida turadi degan fikrni orqa surdik. Men surdim. Lazaki, menimcha ma'lum ma'noda men qo'shildim ham. Ya bu endi bir jihatdan qo'shilish mumkin, lekin men buni asosiy sabab deb hisoblamayman. Insonning bu ehtiyoji bilan bog'liq. Ya'ni bundan balki 100 yil oldin kambag'allik deganda bir kunda to'yib ovqatlanmaydigan odam boshpanasi bo'lsa ham balki shu tushunilgan bo'lsa, hozirgi kunda kambag'allik deganda tushunchalar o'zgargan. Boshpanasi bo'lsa ham, qaysidir mahsulotlarda yoki qaysidir ishlarda o'sha inson organizmi talab qiladigan darajada ega bo'lmaslik tushunilishi mumkin. Ya'ni insoniyatni o'sha taraqqiyot insoniyatni ehtiyojlarini ham oshib borishga sabab bo'ladi va bu tushunchalar ham o'zgarib boraveradi. Shuning uchun ya'ni bu retorika shundan iborat bo'lyaptiki, masalan, siz o'ylamaysizmi? Mana Yevropa birinchi navbatda yaqin o'tmishda juda ham katta kolonial hudud davlat bo'lganligi, davlatlar bo'lganligi va u yerga boshqa joylardan, hududlardan qullar yoki boyliklarni oqib kelgani hisobiga hozirgi Yevropa qurilgan va uni faqat ushlab turilibdi degan qarashga qaraysiz degan fikr bor. Yoki misol uchun umuman Yevropa yoki Shvetsariyani oladigan bo'lsangiz, unga 3-chi dunyo mamlakatlaridagi oligarxlarni milliard milliard pullari oqib borishi, mana Londonni olaylik, misol uchun iqtisodiy poytaxt, u yerga oqib borishida juda muhim rol o'ynaydi. 3-chi davlat mamlakatlarni qashshoq ekanligi va yanada qashshoq bo'lishi va u yerdan pulni oqib bu yoqqa kelishi juda muhim degan fikrga qanday qaraysiz demoqchi. 100 yo 150 yo 100 yil oldin ke davrga nisbatan olsa, balki shunaqa o'sha boshqa mamlakatlardan olingan resurslar hisobiga balki yaxshi yashab kelgandir. Lekin hozirgi davrda talablarni hisobga olgan bo'lsak, bu sabab emas. Yo'q, asosiysi hozir o'sha rivojlangan mamlakatlarda boshqalarga qaraganda ilg'or texnologiyalarda o'sha ilmiy ishlanmalar, ilmiy yangiliklarni tezroq o'zida joriy qilish. Bank moliya sohasi bo'ladimi, boshqami, valyuta o'sha aylanish bo'ladimi, iqtisodiy markaz bo'lishga olib keladigan eng o'sha ilg'or kelajakda o'sha qilinishi kerak bo'lgan yangiliklarni o'zida joriy qilish, ya'ni qo'pol oddiy aytgan aqlli o'sha kelajakni ko'rib bilib aqlli yondashuvga o'tganligi bilan bog'liq deb hisoblayman. Xo'p, undan tashqari sababdan ana jahonda o'sha eng moliyaviy o'sha nimalari ham moliyaviy resurslari ham o'z-o'zidan tabiiy ravishda oqib boryapti ularga. Ya'ni ular hozir qo'rqitib, ayerdan shuncha oltin olib kelmasin demayapti-da. Qilmayapti. Ya'ni tabiiy shunaqa bir muhtiyor sistema, tizim shunaqa yaratilganki, u jozibador butun dunyoga. Tabiiy ravishda, ongli ravishda boryapti. Tabiiy ravishda demagan bo'lardim. Negaki, bu qaytanga mana AQShga, Yevropaga, Avstraliyaga ham o'qib, universitetga o'sha kiraman, o'sha yerda ishlayman deydi. O'qidi, ishladi. Xo'p, mana Avstraliyada, Yevropada, AQShda nima ishlar bilan shug'ullansa bo'ladi? Nima ish qilasiz? IT, management bo'ladi, marketing qanaqadir loyihalar, moliyaviy, xayriya operatsiyalar. O'tki hech kim borib, kartoshka ekmaydi, bug'doy ekmaydi. Xo'p, AQShda bug'doy, AQShda agrikultura juda rivojlangan. Ha, lekin o'tda hammasi texnika ishlaydi.
Tushundim. Shu demak aqlli boshqaruvda bu. To'g'ri, u ham bor. Texnika ishlaydi va texnikaga ketayotgan o'sha elektr deydimi yoki o'sha neft deydimi, uni ham narxi ularga muqobil yaxshi narxda bemalol chiqara oladi degan narsalarni. U tarafi ham bor. Undan tashqari men nima demoqchiman? Bu barcha rivojlangan mamlakatlar o'zini moliyaviy mexanizmlarini qashoq mamlakatlarning ustiga qurgan. Tayyor kelayotgan migrantlar, ya'ni 20 yil davomida u bolani o'sib, ulg'aytirib, bog'chaga berib, qarab, katta qilib, maktabda o'qitib, nechidir 100 ming afsol yoki 1 million dollar ketkazmaganini tayyor olmoqda. U tarafi bor. Ya'ni tayyor ishchi kuchi oladi va yana saralab oladi. Unisi bor. Va yana moliyaviy operatsiya ular ustiga qurilgan deganim, Skandinaviya eng baxtli mamlakatlarda bilamiz. Lekin bilamizki, o'sha Norvegiyaning ham pensionniy fondi trillionlab dollar deb baholanadi. U pensionniy fond AQShni gigant IT yoki boshqa milliardlik kompaniyalarni aksiyalari bilan shunday bog'langan, ularga tikilgan. AQSh nimalarni hisobiga unaqa milliardli yoki trillionli kompaniyalari bor? Chunki ularni dollar siyosati, ular texnologiyani o'zida monopoliya qilgani va o'sha oltin boshlarini o'ziga yig'ganini hisobiga va albatta AQShni tashqi siyosatini ham hisobiga va bundan kelib chiqadiki va AQSh haligacha ham tashqi siyosatini bilamiz qanaqaligini va shuni hisobiga ham Skandinaviya bo'pti, biz har xil kirishlarga aralashmaymiz. Biz o'sha kirilishlarni qotgan okalarga do'ladosh bo'lamiz, ular bilan birga bo'la qolamiz, biz o'zimizda jannat qurib olamiz degan bir narsa kelib chiqmaydimi demoqchiman. Va undan tashqari kartaga qaraydigan bo'lsak, hamma mamlakatlar ma'lum ozod, lekin kolonializm hech qayerga ketmagan. Ko'rinmas iplar bilan bog'langan hammasi va biz bilamizki, rasa ko'p mintaqalarda distabil bo'lish, ya'ni barqarorlikni yo'qotish, doimiy ravishda qanaqadir to'ntarilishlar qilinishi, o'sha biz kinoda ko'rgan Mi-6 deymiz, CRU deymiz, hamma bu ertak emas. Bilamizku, 50-chi yilda butun Afrikani tutib tashigan AQSh qancha to'ntarilish qilib tashigan. Nima u attidan qashoq ushab turishadi. Resurslardan foydalanish bor. Qanaqa qanchalik ko'p shartnomalar qilinadi? Ya'ni kambag'al mamlakatlarga vigidni bo'lmagan juda ham ko'p shartnomalar qilinadi. Ya'ni salla ishlaring, bizda nima texnologiya, bizda tizim bor, o'sha hisobiga bizda shuncha foiz, salla ishlaring shuncha foiz. Demak, bundan 100-150 yil oldin borib jismoniy kurash, ochiqchasi ko'rinib turgan kurash, ko'rinib turgan bosib olish yo'li bilan o'sha resurslarga egalik qilinayotgan bo'lsa, hozir endi yondashuv o'zgarganda shuni bilan. Hozir o'sha aqlli boshqaruv, aqlli tizimni yo'lga qo'yish orqali boshqaryapti. Endi misol Amerikaga qop-qop oltinni tashib ketish shart emas. Yoki ana nima ko'mir yo neft qanaqadir boylikni olib borib, ana kemalarda tashish shart emas. Bu tabiiy o'zi kelyapti, ya'ni ongli ravishda o'zlari olib boryapti, qilyapti. Aqlli boshqaruv tizimini yo'lga qo'ydi. Endi shu borada endi ilg'orlab ketishdi-da endi bular. Bu ham bor. Shuning uchun shu ishda bo'lyapti. Nima qila olamiz shu yerda? Nima qilishim biz etiz vaqt kerak deysiz va bu ro'kach qila olmaymiz geografik joylashuvimizni. Bab harakat qilish kerak. Okay. Men aytmoqchi bo'lganim, demak shu fikr to'g'rimi? Ya'ni ularning yondashuvi boshqacha hozir, lekin agressiv yondashuv bor. O'sha g'arbdami? Kontraktlarda-da, ular mezdu liniyani orasida-da u hamma agressiya. Tushundim. U borligi mayli faktdir, lekin umumiy hozir biz nima qilishimiz kerak degan savoldan yondashadigan bo'lsak, bizga bu hozir bu foydaga o'ynaydimi, zararga men bilmadim. Bitta narsa aniq, bizda o'sha intellektual salohiyatimizni oshirishga mana shu AQSh bilan bo'layotgan ishlarni muhokama qilishimiz, uni o'rganish boshqa o'sha intellektual salohiyatimiz oshishiga yordam beradimi yo'qmi? Asosiy prioritet shu bo'lish kerak. Har bir ishimizda, har bir harakatimizning mohiyatida bu shu narsaga yordam beradimi yo'qmi? Shundan kelib chiqib, prioritet qarichlarni belgilab olsak, o'sha bizlarga yaxshi, chunki aniqki bizni o'sha tabiiy resurslarimiz tugab boryapti. Biz tabiiy resurslarga suyangan holda chiroyli davlat, chiroyli kelajak qura olmaymiz. U tugab boryapti. Faqatgina odamlarni o'zini potensialiga suyanish, suyanganda ham shunchaki uni jismoniy kuchiga suyanish emas, endi aqliga suyanish biz oldimizda turibdi. Agar aqli o'sha intellektual resurslarni kuchaytirish orqali biz olg'a chiqib ketmasak, boshqa suyanadigan joyimiz yo'q, biz yana ham qolib ketamiz. Shuning uchun har bir qilayotgan harakatimiz, har bir savolning tagida faqat shu narsa bo'lishi kerak. Bu intellektual salohiyatimizni oshirishga yordam beradimi yo'qmi? Shu. Yana bir savol.
Eng hozir mana muhim savolni beraman. Avstraliyada haftasiga 5 kun ish, 6-8 soat ishlaydi. Tushlikdan keyin ishdan chiqishadi. Surfingga borishadi yoki restoranga yoki qanaqadir bir borib dam olishadi do'stlar bilan. Ular juda ham chiroyli hayot kechiradi. Avstraliyaliklar o'zi juda ham mazaqli yashaydigan xalqlardan. Iqlimi ham mayli hammasi. Butun dunyo Avstraliyaga Yevropadagi shunaqa mazaqlab yasha olaydimi? Haftada 5 marta ishlab, 8 soat, 6 soatdan ishlab, yaxshi oylik olib, zo'r xolagan narsasini yeb, qolgan payt dam olib, chet ellik uchib dam olib, butun dunyo bo'la olaydimi? Bo'la oladi. Men tasavvur qilaman. Men aniq tasavvur qilaman. Men formulasini qo'ya olmadim. Shuni. Endi to'g'ri resurslar taqsimotida farq bordir boshqa. Umumiy yak til kelishuv bo'lsa, umumiy maqsadlar, umumiy odamlar bir-birini tilini topolsa buni qilish mumkin. Xo'p, Avstraliya oydan tushganlar emas, o'sha joyda qipti. Shuni kattaroq masshtabda qilishga harakat qilish kerak. Avstraliya qanaqa standartlar asosida buni amalga oshirdi? Mana masalan, men ishonaman, O'zbekistonning aholisi, O'zbekistonning fermerlari ham haftada 5 kun ishlab, 2 kun mazaq qilib yurishi ham mumkin. Buni qilsa bo'ladi. Faqat aqlli yondashuv kerak har bitta masalaga. Ya'ni avstraliyaliklar, masalan, Avstraliyaning fermerlari paxta ekadimi, bilmayman, yana ular nima ekadi? Masalan, o'sha paxtani fermer ekayaptimi? Fermer o'ziga qo'yib berayotgandir. O'zi qachon suv qo'yish kerak, o'zi qayerdan resurs olish kerak? Ya'ni fermer qishloq xo'jaligi sohasida balki o'qigandir, o'ziga qo'yib berib, kelib turib prokuror uni ishiga aralashmayotgandir. Men buni buzib tashlasa, buni yektib aqllilik qilmay. Bu resurslarni, bu vaqtni yo'qotishga sabab bo'ladigan ishlar hozir bizga xalaqit berayotgan. Agar bizda ham shunaqa har bir odam o'zining ishi bilan shug'ullanadigan rejim bo'lsa va o'zini haqiqatdan mutaxassis egasi bilan ishlasa, to'g'ri vaqtdan samarali foydalanish mumkin. Biz hozir shanba yakshanba kuni bizning odamlarimizni qishloq joylarda yoki boshqa dam ola olmayotganligi, davlat xizmatchilari dam ola olmayotganligi o'zini ish bilan shug'ullanmayotganligidan dalil. Aqllilar ko'p, hamma o'zini eng buyuk, eng zo'r, eng aqlli, eng dono deb o'ylaydi. To'g'risi, ana kerak, nokerak nimaga aralashaver, alal oqibat katta vaqt yo'qotyapti, resurs yo'qotyapti. Natija yo'q. Masalan, Azam aytmoqchi bo'yotgan narsa shundan iborat. Men shunaqa tushunyapman-da, endi Azamni tushunishga harakat qilyapman fikrlarini. Masalan, bergan umumiy savoli bo'yicha bunaqa bo'lmaydi, chunki agarda butun dunyo teng yashaydigan bo'lsa, bu hozirdagi birinchi dunyo davlatlari uchun bu manfaatli emas demoqchi-da. Masalan, biz ko'p eshitganmiz, Islom Karimov davrida ham Markaziy Osiyo davlatlari juda ham bir qanaqadir integratsiyaga kirishga harakat qilgandi, lekin doim misol uchun o'sha 5+1 bo'lib qolgan, ya'ni Rossiya bu narsaga aralashgan doim, mana misol uchun-da. I doim hech qachon xohlab bo'lib tashla va hukmronlik qil degan gap bor-ku, misol uchun. I Rossiya doim Markaziy Osiyo davlatlarini integratsiyaga kirishib, ularda chegara bo'lmasligi, valyutasi bir xil bo'lishi, ularni yer resurslarini hammasidan umumiy hamma foydalanishi, misol uchun bundan Rossiya hech qachon manfaatdor bo'lmagan yoki Xitoy manfaatdor bo'lmagan, ular doim Markaziy Osiyoni birlashishiga yo'l qo'ymaydi degan qarashlar bor-da. Buni birlashishiga yo'l qo'ymasligini sababi ularga yaxshi bo'lishi. O'shaning uchun ham mana shunaqa qarashlarga qanaqa sizning fikringiz deydi. Ha, ha, ha. Yo'q, endi manfaatlar bor joyda shunaqa yondashuvlar bo'ladi. Shuning uchun avvalo Rossiyada shuni birlashni xohlaydigan odam kelib qolar qachondir, xalq balki o'zgarib qolar. Ya'ni bu absolyut qilish mumkin emas degan fikrga qo'shilmayman-da. Da, bu afsona bo'lishi mumkin, lekin xohish bo'lsa bo'lishi mumkin. Qissa bo'ladi. Endi xohishlar amalda qanchalik bo'ladi? Yo'q, bu vaqt masalasi. Va Rossiyani tabiiy, ha, Rossiya ham, Xitoy ham doimiy ravishda xohlamaydi o'sha ayniqsa O'rta Osiyo turkiy xalqlarni birlashishiga. Chunki genidan ma'lum, turkiy xalqlar to'rttasi birlashsa bitta davlat qurib oladigan, ya'ni shunaqa qobiliyatli, shunaqa xalqlarki bundan doim qo'rqishgan. Masalan, Usmonli turk imperiyasiga ham turkiylar borib asos solgan va turkiylar o'z davrida turkiylar qurgan davlatlar juda katta-katta hozirgi o'sha mamlakatlarni o'ziga qaram qilgan. Shuning uchun doimiy xavf siragan va o'sha bo'lay-bo'lay bir-biridan uzoqroq yashasa, ular o'zini xavfsizligini kafolat sifatida qaraydi. Hozirning xulosasi
o'shani aytayaptiki, masalan, agarda mana xuddi bizlarni, mana Markaziy Osiyoni Rossiya bilan munosabatlarini olib qaraydigan bo'lsak, yo Xitoylar bilan, u Amerikani ham munosabatlari xuddi shunaqa demoqchida, ya'ni Amerika hech qachon xohlamaydi Venesuelada yoki Kubada juda ham rivojlangan, demokratik, o'zini resurslari, o'zini neftiga o'zi ega bo'lgan davlat paydo bo'lishini xohlamaydi demoqchiman. Ya'ni tijorat qilish uchun teng hamkor bo'lishni xohlamaydi, tijorat qilish uchun pastroq, sal xokisorroq mamlakat bo'lib qolaverishini, kerak bo'lsa uni sun'iy ravishda ushlab turishi kerak bo'lsa o'shani ham qilishadi. Negaki turli kelishuvlar aynan o'sha katta og'alarga manfaatliroq qilib tuziladi. Barcha mana shu kelishuvlar. Yo, tushundim. Amalda shunday bo'lyapti ham. Bor, endi bilasizmi, men insonni, fe'li insonni o'sha fikri o'zgaruvchan va u qotib qolish emas, qachondir o'zgarishi mumkinligini inobatga olgan holda, insonni tabiatida shu fikr o'zgarish mumkinlik xususiyatini hisobga olgan holda aytayapman. Bir kun bir tongda uyg'onganda hammasini balki fikr o'zgarib uyg'onar. Endi bu juda bilmadim, utopik bo'lishi mumkin. Yo, masalan, nimani aytmoqchi? Ya'ni inson bu hissiyotlar bilan yashaydigan nimada mavjudot, oddiy aytgan. Masalan, bundan bir necha yil oldin Yevropani, masalan, o'sha migrantlarga nisbatan noqonuniy migrantlarni kelishi, ayniqsa Afrika davlatlaridan, Suriyadan oqib kelishiga munosabat juda salbiy edi. Va bir kuni, bir lahzada shu munosabat o'zgardi. Ya'ni birdan ijobiga o'zgarib qolmadi, no yumshadi o'sha. Bu nima sabab bo'ldi? Bitta Aylan Kurdi degan qizni yosh bolani o'ligi o'sha O'rta Yer dengizidan oqib Turkiya sohillarida chiqib qoldi. Bolani o'lib yotgani. U cho'kib ketgan migrantni bolasi edi. Noqonuniy ravishda o'sha Suriyadan qochib shu kemada, kichkina kemada kelyotib, ag'darilib oqib ketgan edi. O'sha bolani o'ligi butun dunyoni o'sha nimalarida tarqadi, mediasida. Va o'shanda butun Yevropa mamlakatlari larzaga keldi. Butun dunyo larzaga keldi va bu bir muddat o'sha Yevropani qattiq migratsiyaga qarshi bo'lgan siyosatchilarni ham jim turishga, ularni ham ko'ngil yumshashga sabab bo'ldi. Ya'ni bitta narsa ma'lum bir muddat fikrlarni o'zgartirdi. Kerak bo'lsa katta-katta minbardan katta siyosatchilar shu haqda gapirdiki, ana bolani rasmini qo'yib qo'yishdi, mana seni siyosatingning oqibati deb. Juda ta'sirli bo'ldi. Ozodbek Nazarbekov ham shunday aytgan-ku. Ha, o'sha qizmi? O'sha Aylan Kurdi degan o'sha kurd migrant oilasining qizi. Masalan, men shuni misolda ko'rdimki, ha, insoniyat odamlar doimiy bitta fikrda qotib yasholmas ekan, demak insonda qalb bor, yurak bor, u fikrlarni o'zgarishga ba'zan sabab bo'lar ekan deb men o'shanda ko'rganman. Eslasangiz shu jarayon. Esimda, hammasi esimda. Ko'pchilikni o'zgartirgan kerak bo'lgan qarashlarni. Qanaqadir turtki bo'lgan menimcha, lekin faqat bitta kes menimcha o'zgartira olmagan deb bitta anaqa ma'lumot o'qib qoldim. Tekshirilgan uje fakt narsa ekan. Mana Germaniyada, Berlinda o'sha Tesla'ning zavodi kengaytirilishi uchun 500 mingga yaqin daraxt kesilibdi-da. I bu ham qanaqadir illyuziyalarni paydo qilyapti-da. Ya'ni masalan, biz mana sochin daraxt uchun kurashamiz, O'zbekistonda qattiq narsa kurashiladi-da. Yo, men aytmoqchimanki, qarang, masalan, o'sha Amerikani siyosati yoki Tesla'ni qanaqadir qudratli davlat ekanligida mana shu Germaniyani o'zi ham Berlindagi mana shu daraxtlarni himoya qila olmadi-da. Keyin men o'sha Germaniyada yashayotgan bir-ikkita tanishlarimga yozdim-da. Rostdan ham shunaqa bo'ldimi? Nimadir qilindimi u yer desam, rosa kurashildi, rosa mitinglar bo'ldi, anaqa qildi, lekin bu qutqarib qola olmadi dedi-da. O'shaning uchun ham masalan shu boy kapitalistik katta anaqa zavodlar, katta tashkilotlar baribir ham o'yin qoidalarini yozadi degan qarashga olib kelyapti-da. Eslatib o'taman, ushbu podkastimiz Englify onlayn maktabi studiyasida suratga olinmoqda. Englify onlayn maktabi o'zining ilovasini yaqinda chiqartirdi. Endi faqatgina veb emas, balki ilova orqali ham foydalana olasiz. Bu degani cho'ntagingizda butun boshli o'quv markazi bor degani. Bu qanday ishlaydi? Bizda ingliz tilini o'rgatadigan, grammatikani o'rgatadigan qiziqarli amerikancha shukuhda olingan video darslar bor va ularga ma'no jihatidan to'g'ri tikilgan mashqlar. Hammasi avtomatik tarzda tekshiriladi. Sizni natijangiz, kuchsiz tomonlaringiz ham mana bunday radarda ko'rsatib boriladi. Va agarda siz suslashsangiz, mashqani bajarmasangiz, menejerlarimiz sizga aloqaga chiqib, doimiy ravishda eslatib yurishadi. Ha, agarda yaxshi qatnashsangiz ham baribir aloqaga chiqishadi. Eng muhimi doimiy aloqada.
Undan tashqari, yana shunday tarifimiz borki, jonli Zoom orqali darslar ham bo'ladi haftada 3 marotaba va yana haftada 3 marotaba. Qo'shimchasiga speaking clublar ham bor. Shu sababdan ham butun boshli o'quv markaz cho'ntagingizda degani. Ushbu videoni, podkastni opisaniyasida biz havola qoldiramiz saytimizga va ilovani yuklab olishga ham havolamiz bo'ladi. Biz esa davom etamiz. Yana bir narsa, mana shu mamlakatlar orasidagi bo'lib olishgan-ku, rivojlangan mamlakat, rivojlanayotgan. Doim rostdan ham tafovut bo'lgan, katta tafovut texnologiya yoki qurol desa ham bo'ladi. O'sha buyuk kashfiyotlar, deydi, geografik kashfiyotlarmi, o'shandan keyingi davrda ham asosan bosib olayotgan mamlakat yoki xalqlarni ustunligi bu ularni qurol yarog'idagi shu texnologiyadan katta tafovutida. Bular kamonda yursa, bular miltiq bilan kelgan. Va tafovut juda ham katta bo'lgan. Keyin yangi qurol turlari kelgan. Mana misol uchun o'sha 2-jahon urushidan keyin u davrda ham hattoki eng katta qurol bu endi ma'lumot tarqatish bo'lgan. O'sha Gitler ham bilamiz, hamma nemislarga radio tarqatgan, ularga propaganda qilish uchun AQShda yoki Yevropada ham gazetalar rivojlanishni boshlagan, keyin kino va bu yerda yana tafovut bor. Ya'ni yangi qurolni, ma'lumot tarqatishni yana o'sha biz bilgan o'zimizning o'yinchilar egallab oldi. Boshqa mamlakatlar bo'lsa bilmaydi va ular yozdi asosiy tarixni, ular ajratib berdi. Kim qahramon, kim jabr deydi. O'shatdan keyin paydo bo'ldi oq odam, yana rivojlandi-da. Oq odam bu har doim xaloskor, oq odam bu qanaqadir tepada anu. Bu okeyda doim shunaqa bo'ldi. I shuni asnosida keyin boshqa mamlakatlarning ham imijini, ya'ni O'rta Osiyo, Markaziy Osiyo xalqlari, Afrika xalqlari, Lotin Amerikasi, Meksikaliklar, ularni imiji qanaqa xalqligini u xalqlarni o'zi aytib bermadi deb boshqa og'ala aytib berdi qanaqaligini. AQSh aytadi, Meksikalik qanaqaligini yoki Rossiyaliklar, masalan, aytishim mumkin Markaziy Osiyodagi xalqlar qanaqaligini. Nega? Chunki ma'lumotni ular tarqatgan. Ular tarqatish san'atini juda ham yaxshi bilgan. Biz hozir buni endi marketing SMM deyishimiz mumkin. Hozir. Ha, mayli. Yo'q, u men endi rostlaki. Mana shu tafovut endi qisqarib bormoqda. Biz ham bilib oldik va balki trendlar kelajakda borib tafovut kamayib borar. O'zi aslida mana oxirgi 1 yil, 1 yarim yillik kel mana siz anaqadan ketganingizdan keyin qanaqadir bir o'zimiz hayotimizda ijobiy biror bir o'zgarishlarni ko'ryapsizmi? Nimadirlar qilyapmizmi? O'zbekistonda qanaqadir yaxshi yangiliklar bormi? Siz anaqalaringiz qanaqa o'zgardi? Xulosalaringiz qaysi tarafga qarab ketyapti? Men ko'p narsa kutmaslikni o'rganishni boshladim. Bu meni ancha xotirjam qilishni boshladi. Qabul qilish etapidalar. Qabul qilish. Ya'ni yonib yashash, ko'zlar yonib turish bu juda kerak narsa emas ekan. Bilmadim to'g'risi. Yaqinda bir bola bilan gaplashib qolganimda aytib qoldi-da, biz dedi juda yaxshi umumiy gaplarga qarasangiz sotsial insetlar dedi kimdir misol uchun Yevropaga borgan, kimdir dengizga chiqqan, masalan 10 yil oldin men umuman chiqmasdim, biz yaxshi ketyapmiz, men o'ylayman 50 yildan keyin juda ham rivojlangan davlatga aylanamiz degan qarashlar, bular qanaqadir illyuziyami yoki rostdan ham to'g'ri qarorlar qilinyaptimi? Yo'q, hukumat darajasida. Umuman aytganda bitta narsa, davr nuqtai nazaridan solishtirganda ancha yengilliklar bor. To'g'ri. Insonga munosabat nuqtai nazaridan, muammolarga qarash nuqtai nazaridan nisbatan solishtirganda yengillik bor. Va lekin odamni tashvishga soladiganiki, biz qadamba qadam erishimiz yoki sakrab erishimiz kerak bo'lgan narsa kichkina qadamda ketyapti. Yonimizda boshqalar ancha ilgarilab ketyapti. Biz bitta manzilga yetdik deganimizda go'yoki qolganlar bilan tenglashdik deb o'ylab, vaholanki qolganlardan yana qolib ketgan shunaqa tasavvur bo'ladi. Ular ham joyida turmayapti. Yo'q, ular joyida turmayapti. Oddiy aytganda ular daqiqa sayin rivojlanayotgan bo'lsa, biz soat sayin. Biz o'lchovlarimizda farq bor. Va biz yana o'sha qo'pol aytganda qarsayvozlik, o'zimiz aldash kasalligiga yana yo'l qo'yapmiz. O'sha tarixda qilingan xatolar yana tabiiy ravishda oldimizdan aylanib chiqyapti. O'zimizni o'zimiz aldash bilan shug'ullanyapmiz. Shuning uchun
yaxshi tomoni meni xursand qilayotgani nima? Ta'lim sohasiga odamlarni o'zi tadbirkorlar e'tibori kuchayapti. Hmm. Odamlar kundan kunga tushunib yetyaptiki, yaxshi ta'lim bo'lmasa, bilim bo'lmasa, muvaffaqiyatga erishib bo'lmasa, yaxshi yashab bo'lmasligini odamlar tabiiy ravishda o'zlari tushunyapti. Balki amaldorlar tushunmayotgandir buni. Hali ham qo'yib bersa, maktabda anov paxtaga hayda degan yo'ldan yurishi mumkin. Lekin odamlarni o'zida qarashlar o'zgaryapti. Ta'lim kerak ekan degan mana shu xursand qiladi. Ya'ni jamiyat o'zi tabiiy ravishda ana ongi o'zgarib, qarashlari o'zgarib, ko'zi ochilib boryapti. Ijobiy tomoni shu. Ilgari masalan odamlarning ko'zi ochilishiga davlat qanaqadir resurslar sarflab harakat qilgan bo'lsa kerak. Lekin hozir ayrim holatlarda davlat yoki ayrim rahbarlar xohlamasa shuni bilib qolmasin. Shu bizning noturishlarimiz deb harakat qilganda ham odamlar ko'rib, bilib o'zlari baho berib qo'yishyapti. Ya'ni odamlarda o'sha ma'lumotga nisbatan chanqoqlik, fikrlash odamlarda o'zgarib boryapti. Fikrlash bu albatta ijobiy holat to'g'risi. Okay, va mana shu ta'lim tarbiya bo'yicha rivojlan soat sayin dostku, menimcha qaysi joylarda biz tezroq ham rivojlanamiz? Kim bilan solishtirayotganimizga qarab. Rivojlanib bo'lgan mamlakatlar, chunki ular rivojlanib bo'lganda bizni dinamikamiz yuqoriroq. O'zi GDP'ga qarasa ham shu-ku. Rivojlanib bo'lgan ko'p mamlakatlar potensial deydimi yoki bir imkoniyatlarni limitiga yaqinda va ular yiliga 2.5-3.5% rivojlanishi mumkin. A biz rivojlanayotgan bo'lganimiz uchun 7-8% rivojlanamiz-da. O'shanda mana shu fikringizga bir kontr fikr ma'nosida biz tezroq rivojlanyapmiz. Lekin bu degani zo'r emas, biz tezroq rivojlanyapmiz, lekin baribir ancha orqada biz tafovutni qisqartiryapmiz. Mana bu bor deb o'ylayman. Tafovut qisqaryapti va bunga globalizm, internet, hozir mana hammada hozir ijtimoiy tarmoqlar borligi ham sabab deb o'ylayman. Endi mana shu masalada biz juda ham pastda bo'lganimiz uchun hozir tezroq yuguryapmiz-da. Qancha yuqoriga chiqqanimiz sari sekinlashib boraveramiz-da. Kechagina bir odam bilan ko'rishdim ish masalasida, Moskvalik odam bilan o'sha yaxshi gap gapirdi. Dizayn bo'yicha art direktor ekan. Biz buyurtma olayotdik u odamdan, o'sha aytdi-da. O'zbeklar dedi, juda ham zo'r xalq dedi. Kreativ, men hayron qoldim. Masalan, umuman kreativ industriyada ishlayotgan yoshlarni ko'rib, Toshkentda, O'zbekistonda hayron qoldim. Shu darajada rivojlangan, lekin sizlarga bitta narsa xalaq beradi dedi. Mana masalan aytdiki, nima uchun dedi, mana Gruziya, mana sochin Tbilisini oladigan bo'lsangiz, nima uchun u brend Samarqand brend emas? Chunki ular anaqa qilmaydi. Mana gruzin xalqi o'zi hayiqmaydi dedi. Ya'ni qayerda o'tirgan bo'lsa ham baqirib, ashulaytib, o'zini xohlagancha tutib, xijolat qilmaydi birovdan dedi. Qo'rquv yo'qda. Qo'rquv yo'q. Voy, boyagi mavzu bekib qoldi, aylanib kelib qarayman. Sizlarda dedi, masalan, siz o'zingizni potensiali zo'r bo'lsa ham, yaxshi bo'lsangiz ham, siz buni baralla aytishga qo'rqasiz dedi. Ya'ni nimadirkin, nima deb o'ylarkin, to'g'ri bo'larmikin bu degan masalan xijolatchilikni sizlarni qiynaydi. O'shaning uchun ham sizlar brend bo'la olmayapsizlar. Xijolatchilik emas, bu qo'rquv. Menga bilasizmi? Men ma yumshatibroq aytayapman. Yaqinlarim menga doim aytadigan gap, ehtiyot bo'l, jim yur, ehtiyot. Men bu gapni doim har kuni eshitaman. Endi tasavvur qiling. Oilalarimizda har bir bolaga ota-ona har kuni buni 2-3 martadan aytib tursa, u odam kunni qanday o'tadi? Jim o'tir, tinch o'tir. Aralashma, jim o'tir. Ishing bo'lmasin, jim o'tir, jim. Men mana qilyapti, men bu qo'shnimizni urib ketdi-ku, sen jim o'tir, ishing bo'lmasin. O'sha jim o'tir ertaga kelib sizni ham urib ketadi-da. O'shanda keyin adolat qani deb o'tiriladi. Ochiq-oydin bor narsa. Mana shu adolatsizlikmi, noto'g'ri narsa bo'lyaptimi? Jim o'tir, jim o'tirga o'rganil, anaqa qilinganda, to'g'ri, bu qo'rquv instinkti. To'ppa-to'g'ri, bizda men o'sha ish jarayonida oldin bir 10 yilmi, 15 yil oldin bir tadbirkor oldiga borgandik-da, sherigim bilan unga sayt qilib bermoqchi edik, haligacha ismimdan chiqmaydi-da. Bir 15 yil oldin edi, sayt qilib berish taklif qilganmiz-da, biz sizni veb-saytingizni yaratib beramiz, u yerga hamma sizni tadbirkorligingiz haqidagi ma'lumotlarni joylab beramiz, deb shuni taklif qilganimizda o'sha zo'r gap gapirgandi-da. O'zi asli bu narsalar shunaqa narsaki deganda, sizlar kelib menga taklif qilishinglar ham shart emas. Biz o'zbeklar deganda, biz ortda qolmaganmiz, bizga faqat anaqa kerak deganda,
to'siq bo'lish kerak emas deganda, ya'ni erkinlik kerak deganda. Erkinlik bizlar hamma narsani bizda ana qilib turadigan erkinlik. Mana boyingiz siz gapingizga zo'r yaxshi gap nimada? Nima uchun oxirgi paytlar insonlar ta'lim olish kerak ekanligi, kengayish kerak ekanligi, yana o'zini potensialini ko'rsatish kerak ekanligini nima uchun qilishyapti? Shuga qadam qo'shib sizga ozgina erkinlik ko'rdida. O'shaning uchunamda qancha biz bosib turilsak, shuncha rivojlanishga ham ta'sir qiladi. O'shaning uchun men xohlagan bo'lardim boyagi umumiy savolda biz erkinlik sari yurishimiz kerakda, qaytmasligimiz kerak. Yana o'sha qarsakbozlikka, yana qanaqadir maddohlikka qaytishimiz kerak emasda. I so'rasak ham hamma uchun so'rashimiz kerakda, butun. Masalan, shu kunlarda biz baribir xolismi yo'qmi, ko'p masala qo'yayotganimizda yoki tanqidiy gap aytasin fikrmi, qonunga suyanishdan ko'ra shaxsga suyanish kafolati yuqoriroq ekanligini hayot o'zi ko'rsatyapti. Shuning uchun odamlar ko'p masalada muammosi bo'lsa murojaat qilsa prezidentga murojaat qilishga harakat qiladi. Boshqa aslida bu to'g'ri emas. Aslida qonun tizim ishlaganda nimaga bir insonga murojaat qilib so'rash kerak? Aslida suddan so'rash kerakdir va hamma ishlarimiz qonuniy ketayotgan bo'lsa, u shundoq ham o'zi hal bo'ladi. Shu tizimli to'g'ri ketmaganligidan bo'lsa kerak balki odamlar shu insonlarga suyanishga harakat qiladi va ko'p rejalar, harakatlar kerak bo'lsa biznes ham mana shu qaysidir insonni amalda o'tirgan davrga nisbatan tuzilib chiqiladi. Masalan, kimdir hokim bo'ldimi? U hokim o'zini tanishlarini chaqirib, davlat shotga olib kelib biznes qilib boshqadi. Biznes qiluvchilarimizdan ham ko'proq o'sha qancha davrda hokim bo'lib o'tiradi, boshqa 2-3 yilmi? Taxminan o'shanga reja qilyapti-da va o'sha davrda ham u xarajatlarni tezroq qilib, ham foydasini ham chiqarib olishga harakat qiladi-da umum, ya'ni uzoq muddatli strategik reja yo'q-da, ya'ni insonlarni amalda bo'lgan davrga nisbatan qurilyapti. Bu noto'g'ri. Bu juda ham noto'g'ri, bu nobarqarorlikka olib keladi. Agar qonunlarga suyanib, qonunlar asosida balki shuni qurib chiqqanda balki nima deydi? Ko'p jihatdan narxlar keskin oshishi balki bo'lmagan bo'lar edi. Ну endi buni ijobiy tomonlari ko'p. Shunga asosiy o'sha muammolarimizdan biri ham shu bugun hayot ko'rsatib turibdiki, odamlar kafolatchi sifatida qonunlardan ko'ra shaxslarga suyanishni ma'qul ko'rishyapti. Bor, menmi qanaqadir qonun chiqadi, qonun emas, sud qarori chiqadi. Misol uchun boshqa bo'ladi. И просто мен өзім мен ойладым-да, қазір сот қарары шықса, мен ішімде еңгілі болмайды, болды, хал болды деп. Шын немедір амалға ашмайды бабы. Болды деп, уйқырылышы бойынша яна оша. Судға берілді, уқылды, но қарар шығады. Сот қарары емес, менімше. Шын немедір қылышады, яна арқа қайтып кетеді, оңға шықшады, о болды, хал болды, ой 100% ноқонуни. Кі ху бу, хал қыламыз еді, азінші уақыттан кейін яна арқа қайтып кетеді. Кімдірлер қаттандыр, немедір қылышыпты барыбір. Ish uyqurilish kerak, lekin haqiqatan hech nima qilib bo'lmayapti. Masalan, xalqaro investitsiyalarni ham eng katta qoida shundan iboratki, ular qachon ma'lum davlatga investitsiya olib kiradi, qachon u yerda sud tizimi ishlasa, qonun ishlasa. Chunki u yerda amaldorlar almashishi mumkin, lekin qonun almashmaydi-da. Qonun ishlayotgan bo'lsa, u tushunadi bir nechta amaldor davrida ham uni biznesi mustahkam sinmasdan turishini ishonadi. Turkiyadagi elchimiz Alisher aka degan adashmasam ismlari edi. Shu kishini Kunuz'ga bergan intervyusi haligacha esimdan chiqmaydi-da, 19-yil bergan shu intervyuni. Men qayta-qayta ko'raman. Boshqalarga ham tavsiya qilaman-da shuni ko'rishga. U yerda u kishi nimani aytyapti? Turkiyadagi bir yaxshi katta tadbirkorni uzoq vaqt O'zbekistonga investitsiya kiritish ustida muzokara olib bordik dedi. Ko'ndiromadim uni boshda dedi, lekin vaqt o'tdi, qayta-qayta ishladik va ko'ndirdim dedi O'zbekistonga investitsiya olib kirishga dedi. Juda baquvvat tadbirkor dedi. Keyin bo'ldi, endi bu yerga detalni anaqa muzokaralar boshlash kerak. Biz O'zbekiston tomonga chiqdim va qaysirta viloyatda zam hokimi, yana hokimlarmi, kimlardir keladigan bo'ldi, u bilan o'tirib gaplashadigan bo'ldi. Ular kelishdi dedi O'zbekiston tomon. Tadbirkor bilan o'tirib gaplashdi dedi. Shu muloqotdan keyin dedi, ana investor urdi xudom, men O'zbekistonga pul tikmayman, bormayman deb turib olgan dedi. Tikmayman O'zbekistonga investitsiya. Men zo'rga ko'ndirganman uni dedi. Ey, nima bo'ldi desam dedi. Ana kelgan zam hokimmi kim o'sha O'zbekiston tomonidan bir viloyat katta rahbari edi, kelgan odam investor bilan gaplashib, bo'ldi siz bizni viloyatga borasiz, men sizga istalgan joyda olib beraman deb aytyapti deydi-da.
keyin menga istalgan joy kerak emas, u kimnidir joyi bo'lsa-chi, men kafil sizga. Boring bo'ldi, sizga nalog ham tegmaydi, prokuratura ham tegmaydi, hech kim tegmaydi, sudya ham. Boravering, men javob deb aytayapti deydi. U gapni eshitgandan keyin ana tadbirkorni xususiy mulk daxlsizligi bo'yicha adil sudlov bo'yicha tasavvurlar boshqacha bo'lganku, keyin men agar buni davrida agar borsam u yaxshi bo'lsa, ertaga boshqasi kelsa, uni kayfiyati o'zgarib qolsa, meni biznesim tamom ekanda. Men unaqa joyga pul tikmayman undan ko'ra deb dedi, fikri o'zgarib qoldi-da dedi. Mana dedi qaytib keldi. Ko'ryapsizmi, mana biz nima ijro tizimidagi o'sha rahbarlar dunyo qarashi qanchalik. Ya'ni bular o'zlarini xatti-harakati bilan yaxshilik qilyapman deb o'ylaydiki, vaholanki mamlakatda imiji kelajak uchun juda katta bolta urib qo'yishyapti, bilib-bilmay. Shu sababdan men juda ham kam darajada bo'lsa-ki, yo'q demayman, bor O'zbekistonga ham investitsiya kiritayotgan halol shunaqa to'g'ri ma'noda to'g'ri ishlab investitsiya qilaman degan tadbirkorlar ham kelyapti, lekin juda katta shubham nohalol faqat tanish bilishlarni orqasidan kirib tez-tez soqqani qilib chiqib ketsam degan investorlar ham kirib qolmayaptimi degan shunaqa qo'rquv bor. Chunki uzoq muddatdan ko'zlayapmiz. Ya'ni chunki boyagidek qonunlarga munosabat bo'lib turgan sharoitda o'zini hurmat qilgan qonunlar asosida ishlayman degan uncha-muncha investor kirish qiyin bo'ladi. Afsuski bu haqiqat endi bor shu. Endi hozir Rasul aka aytdingiz bundan oldin shu yonish deydimi, bu ham to'g'ri emas ekan dedingiz-ku. Endi bu ham bir donolikni belgisi bo'lsa kerak-da. Donolikni belgisi emas, yonas yonas faqat o'zi yonib ketasiz. Qolganlar yonmaydi deydi. Xo'p, mana lekin hozir Xo'p podkast loyihasini olib boryapsiz. Aytmoqchi bo'lganim, baribir odam ichida uzoq yillik bir maqsadi, ko'zlagan bir qanaqadir natijasi bo'ladi. Tushundik, biroz o'zgartirdingiz, ya'ni ma'lumot tarqatish minbarlari o'zgardi hozir mana podkast orqali. Nima o'zgardi? Ya'ni maqsadlar orasida nima o'zgardi? Yondashuvda nima o'zgardi? Shu ilgari endi deputat vaqtimda shu minbardan deputatlik so'rovlari orqali qonun ustuvorligini ta'minlab va hokazo, ya'ni o'zim to'g'ri deb bilgan ishlarni qilishga harakat qilib yurgan bo'lsam, endi hozir shu minbar sal o'zgardi bu yoqdan. Ya'ni manda shu hali ham bo'lsa shu adolatli, kuchli shu fuqarolik jamiyati qurishimiz kerak degan shu yo'ldan yurish xohish yo'qolmagan. Men hali ham xohlayman. Bilmadim unga umrim yetadimi yo'qmi. Baribir shu maqsadlar bilan yashayapman. O'zbekiston hali ham bo'lsa kuchli, qonunlari ustuvor mamlakat bo'lishini xohlayman. O'zbekistondan odamlar shunchaki chet tilini chetga ko'chib ketish uchun o'rganish kerak degan fikr bilan yashamasliklarini xohlayman. O'zbekistondan minglab yoshlar chetga yo millionlab yoshlar shunchaki qora ishchi bo'lib ishlash uchun borishini xohlamayman. Yo'q, mutaxassis sifatida qaysidir lavozimga borishini xohlayman. Shunaqa maqsadlar bilan hali ham bo'lsa yashayapman. Balki bu xatodir, balki xato emas, bilmadim. Buni vaqt ko'rsatadi. Yani shu yo'lda shu qonun ustuvorligini ta'minlashda shu xatolar bo'layotgan bo'lsa, o'shani ochiq ko'rsatishga harakat qilyapmiz, gaplashyapmiz, muhokama qilyapmiz, ochiq-oydin ko'rsatib berishga harakat qilyapmiz, lekin bu ham juda katta risk ostida bo'lyapti, aytib qo'yaman. Oson emas, hali ham bo'lsa o'sha bosim va hokazo o'yinlar hali ham bor. Bor, lekin yaxshi tomoni qo'rqoqni ham qo'l yursang botirga aylanadi deydi-ku. Men bu narsalar ko'p ko'raverganimdan keyin ilgarigidek qo'rquvuncha bo'lmay qolgan. Endi qo'rqib turaman ba'zan, lekin juda o'zimni yo'qotib qo'yadigan darajada emas. O'zim qilayotgan ish to'g'ri deb o'ylayman. Mana shu bo'yicha savol bor edi, bu meni qiziqtirgan narsa. Mana shu hozir O'zbekistonda zo'ravonlik deydimi, masalan kimdir tanishlari ko'proq bo'lib, shu bosim o'tkazib qanaqadir do'q po'pisalar qilinishi, bu qanchalik haqiqatga yaqin ishlaydigan narsa yoki bu faqat oddiy so'zlarmi? Sen menimcha ko'p ko'rgansiz tajribangizda. Qaysidir katta biznesmen haqida gapirdingiz, uni misol noqonuniy qaysidir yer olganini gapirdingiz, keyin sizga telefon bo'ldi. O'sha narsalarda u bor narsa. Rostdan ham misol uchun kechqurun uydan chiqayotganingiz nima, mashina oldingiz kelib, nimadirlar tam bo'ladimi bu narsalar, yo'q faqat so'zdami bu narsa? Yo'q, endi yaqin orada bo'lmadi, xudoga shukur. Lekin ilgari ko'p bo'lib turardi. Oxirgi qachon bo'ldi? Xo'p. Endi bir yaqinlarimga pichoq o'qtalishdi, adashmasam, meni ishdan bo'shatib yuborishni so'rab, bunga ham bir necha yil bo'lib qoldi. Vau. Endi oldingi ish joyingizda ishlayotgansiz. Ya'ni shu ilgarigi ish joyimda bir yaqinlarim ushlab, ko'cha o'g'rilariga o'xshaganlar.
pul berdimayapti, boshqa demayapti deb palonchini bo'shatib ol, ishdan ketsin deb talab qilyapti. Endi men hayron qolganman. Ko'chadagi o'g'ri banditga meni ishdan bo'shatish nima kerak? Vau. Yaqinlar orqali bosim o'tkazish bu eng o'zbek uchun bu juda kuchli de ishlaydigan narsa. Hozirgi ish joyingizdagi pozitsiyangiz qanaqa? U siz qanaqa ko'ryapsiz oldingi hozirgi holat? Ekologiya vazirligida ishim. Men endi maslahatchiman nisbatan shu kerak nokerak hamma yig'ilishlarga ham bormayman. O'zim o'sha yo'nalishim bo'yicha zarur bo'lgan masalalar bor, shu bilan shug'ullanaman. Xo'p, vazirga hisobdor odamman, to'g'ridan-to'g'ri boshqa insonga emas. To'g'ridan-to'g'ri topshiriqlar bo'lsa, vazir o'zidan olaman. Yaxshi tomoni shuki, vazir o'sha meni shu xususiyat boshqa ilgarigi ishlarim boshqalari kelib chiqqan holda, masalan, hozir mani qanaqadir chiqishlar qilishim boshqamga unaqa cheklov uni qilma buni qilma degan narsalar qo'ymayapti. Men buni oldin ham gaplashganman u kishi bilan. Balki siz ekologiya haqidagi chiqishlaringiz unchalik rezonanslarga sabab bo'lmayotgani uchun indamayotgandir. Yoki umuman, menimcha hamma chiqishlar haqida gap ketmoqda. Yo, umumiy chiqishlar, lekin endi masalan, men ham ekologiyani tushunganimdan kelib chiqqan holda tushungan darajamdagina nimandir aytish. O'shanda gapirasiz. Masala ko'tarish. Men ekologiyani ichida oldindan yurgan odam emasman. O'zi masalan, o'sha parda ortidagi holat qanaqa? Masalan, bizda ekologiya qo'mitasiga ham savollar juda ko'p berishadi internetda. Har qanday ekologiya bilan bog'liq har qanday muammo to'g'ridan-to'g'ri sizlarni anaqalarga borib taqaladi-da, savol bo'libdi. O'zi shu narsalarni yechishga qanaqadir ichkarida bahslar, ma'lum bunaqa bo'pti, bu bunaqa bo'pti, qaraylik, yo'q, yo'q degan ishlar bo'ladimi? Ha, bo'lib turadi ba'zan qaysidir darajagacha. Endi to'g'risini aytish kerak, bugungi kunda eng katta ekologik huquq buzarlik, qonun buzarlik yoki katta darajada tabiatga zarar yetkazish bilan shug'ullanayotgan odamlar bu oddiy odamlar emas. Buni ekologiyani vazirlik tizimida ham kerak bo'lsa o'z kuchi yetmaydi. Shuning uchun hammamiz bilamiz qayergacha chegaramiz, qayergacha imkoniyatimiz yetishini, to'g'risi. Va men ekologiya sohasini ichiga kirganimdan keyin ko'rdimki, ekologiyani bugungi kunda eng O'zbekistonni masalan tabiatga zarar keltirayotgan bu oddiy odamlar emas. Asosan etdingiz-ku Germaniyani ham. Shunaqa u ham bor. Endi katta odamlarda juda ham asosan filmlarda qolib ketyapti deyam, Erin Brokovich filmida ham katta ekologik keys bilan YouTube chiqadi. Odamlar o'shanda bir ichida anaqani g'ubori chiqarib yuboradi. Ana, oddiy xalq yutdi degan, lekin hayot nimada bitta yaxshi tomoni borki, tabiat ba'zan kimnidir sog'lig'i bilan yoki ekologik ta'sirlar oqibatida insonning salomatligini yo'qotilishiga nima deydi, boymi kambag'almi qarab o'tirmaydi-da. Shu tabiat shu tomonlari yaxshiki, ba'zan shu kattakon ekologiyani buzayotgan odamlarni ham yaqinlari kasal bo'ladi-da shuni oqibatida. Shu narsalar ularni sal dunyoqarash o'zgarishiga sabab bo'lib turibdi. Yaxshi ham shunisi bor ish bo'lmasa. Tabiat davolaydi deydi-yu. Shunday, lekin ularda doim variant bor. Tropik chiroyli yaxshi iqlim, yaxshi mamlakatga ko'chib ketish yoki har yili 3-4 martalab chiqib kelish. Bu ham bor lekin. Ha, bu tarafi ham bor. Lekin tarix baribir odamlar baholaydi, o'zi baho beryapti. O'sha baho berishda mani eng qo'rqitadigani baho berishda odamlar kelajak u haqida gapirishda la'nat aytmasdan mana shuni oqibatida biz mana shunaqa o'tiribmiz degan narsani aytmasin. Ilohim hech kimga shu narsa boshiga tushmasin degan nima xavotir borda, masalan, men shu narsa meni juda ko'p tashvishga soladi. Shu palonchi masjidda shunga rahbarlik qilgan deya sohaga qaragan vaqtida eng yomoni bo'ldi. O'shani dastidan biz shuncha minglab millionlab qiynalyapmiz degan la'nat tosh. Mana mana shu aytayotgan gap, aytgan so'zlaringizga yillar o'tib, 30-40 yildan keyin ba'zi odamlar Orol dengizini yana bir bor ba'zi eslaydi. Hozir Orol dengizi ko'l oxirgi davrlar, suv tugab borayotgan payti, lekin perspektivalar qanaqa? Ya'ni mana siz dokumental film qilgansiz. Ko'p narsalar ba'zi filmga chiqmagan, lekin o'rganilgan sonli ma'lumotlar bor. Siz Ekologiya vazirligidan hozir ikkalaringizdan so'ramoqchiman-da. Orol hozir qanday ahvolda va kelajagi qanaqa ko'rilyapti? Va uning uchun nima qilinyapti? Xo'p, endi Orol aniqki qaytmaydi orqaga. Yo, endi afsus, men shunday deb o'ylayapman.
Siz nafaqat Orol, kerak bo'lsa Kaspiy dengizida ham o'sha nima qurish boshlangan. Qurish boshlanganda Kaspiyda ham Orolni yonida. Orol o'zi geografik shunaqa bir obyektligini hisobigami? Buni sabablari ko'p. Endi asosiy sabab antropogen omil deyiladi. Ya'ni o'sha Amudariya, Sirdaryoni yangi yerlarda o'zlashtirish hisobiga burib olish oqibatida haqiqatdan o'sha Orolgacha yetib bormay qolgan suv va bu uzoq yillar kam suv borishini oqibatida o'zi har yili Orolda o'zida anov parlanish darajasi bo'lganda o'sha kelib quyilgan suvlar uni qaysidir me'yorda ushlab turgan. Shu sababli endi keskin kamayish ketib qolgan. Hozir Amudaryo, Sirdaryoni shunchaki burib qo'yganda ham hech kim hech qayer sug'ormay, endi u Orolni ilgariga tiklanishga bilmadim asrlar vaqt kerak bo'ladi. Kerak, juda qiyin masala. Lekin ikkinchisi endi uni o'rni hozir tuzli joy, tuzli maydon. O'shani o'sha tuzli maydonni o'zidan qanday samarali foydalanish mumkin degan savol ustida bosh qotiryapti. Yaxshi tomoni olimlarimiz, chet elliklar, boshqalar shu bir qator o'simliklarni shu yerda o'stirish mumkinligini o'ylab topishyapti, amalda qilib ko'rishyapti. Va yana bilasizmi, katta o'sha prognoz bu Orol tagida katta neft bormi degan savol ustida hozir ishlanyapti. O'shanga Orolni qurishi o'sha tagida geologik razvedka ishlarini olib borishga ham imkoniyat yaratdi. Hech bo'lmasa. Hozir olib borishyaptimi o'shlarni? Olib borishyapti. Kelibsa chiqyapti ham. Hammasi ochiq aytiladigan nima emas-ku, lekin men endi Mo'ynaksiti bilmayman-ku, lekin umuman aytganda shu bor. Men bir narsaga ishonaman. Qat'iy iroda bo'lsa va shu Orol atrofida yashayotgan odamlarni intellektual salohiyatini oshirsak, o'sha og'ir sharoitda yashashga o'rgatsak, Orol atrofi gullab ketadi. Orol dunyodagi o'sha eng jozibador hududlardan biriga aylanishi mumkin. Isroil qanday aylangani singari. Faqat bu insonning metin irodasi harakatiga bog'liq. Isroil ham shunaqaroq o'xshash geografik anaqasi sharoitlari borda, O'lik dengiz atrofi, shunday desa bo'ladimi? Endi ya'ni uzr dengizga chiqib bo'lganday baribir. Xo'p, Isroil ham bir vaqtlar ilgari ham o'sha janglar bo'lgan, kurash bo'lgan, bir qator hududi shunchaki cho'l joylarni egallab olganda ko'pchilik ana e'tiborsiz qoldirgan edi uni. Bu cho'l joy bu nima, bir narsa o'smaydi-ku deb. Lekin nima qildi? Isroil o'sha butun dunyodan biogomis eksport qildi, import qildi. Ya'ni biogomis degan shunaqa qishloq xo'jaligida shunaqa mahsulot bor. Mana gullarga to'y yotapmas endi. Chuval changda o'sha chiqargan chiqindisi. Xo'p. U biogomis shunaqa xususiyatga ega. Men o'zim ham uyda yetishtirib ko'rganman. U hatto cho'l joydagi yerni ham hosildor yerga aylantira oladi-da. Vaqtinchalik effekt emas bu. Endi uni ishlov berib, qanaqadir doimiy qarab tursa, u yaxshi effekt natija beradi. Mas bo'lgan yong'incha, yog'ingarchilik. Yo'q, yo'q, undan keyin ketgan. Yo'q, yo'q, undan emas. Nima deyman bu narsani? Yo'q, endi birinchi xayol kelgan narsa edi, ya'ni yog'ingarchilik darajasi past va quyosh juda ham ko'p bo'lgan hisobiga baribir bug'lanish bo'lib, u qilgan ish yuvib ketmaydimi baribir? Cho'llanib ketmaydimi? Endi qolganlar qilib ko'rishdi-ku shuni. Masalan, o'sha Isroil hududlarining atrofida qilib ko'rdi-ku shuni. Suvlar chiqardi, yer ostidan olib keldi, boshqa yerdan olib keldi va yerni hosildor yerga aylantirdi shuni. O'sha biogomis olib keldi, boshqa, ya'ni dunyoning eng hosildor yerlariga aylantirdi o'sha bitta cho'p o'smaydigan joylar. Ya'niki inson xohishi, inson irodasi orqali ko'p natijalarga erishish mumkin. Men bundan 2 yil oldin Orolni, men har yil Orolga boraman o'zi, bilmayman negadir, atrofini tomosha qilaman. Shu 2 yil oldin borganimda biz Orolni juda ham qurigan qismini atrofida ko'p aylandik. Mani xursand qilgan narsa shuki, 2000-yinchi yillargacha bo'lgan davr o'zi ko'p har yili ekiladi-ku anaqa saksovul boshqa. Haligacha to'xtamay, o'shani 2000-yinchi yillarga qadar ekilgan qismli joylari, yerlari bor ekan, katta maydon, u yerlar endi yam yashil tusga kirgan. Saksovullar shunaqangi ko'p o'sgan, boshqa o't o'lanlar o'sgan, o'sha sho'r joyda o'rnida va u yerda tulkini ko'rasiz, boshqa hayvonlarni ko'rasiz. Ya'ni hayvonlar qaytib kelgan o'sha yerga. Bir ekologik nazar o'sha ekotizim paydo bo'lib ketgan. Paydo bo'lib ketgan o'sha katta hududi bor. Endi bu yerga keyinchalik ekilgan hududlar ham sekansa shu qiyofaga kelishni boshladi. Men o'shani misolda ko'rdimki, ha, demak qissa bo'lar ekan. Mana shu joylarda shunaqa o'simlik o'syapti, ertaga odamlar o'zi qanaqadir qishloq xo'jaligida, boshqada yoki oziq-ovqat masalasida foydalanish mumkin bo'lgan narsalarni eksa bo'lar ekanda degan fikr paydo bo'lgan, xursand bo'lgan. Va mana shu Orol dengizi hozir qolgan suv, u bo'lish qolgan suv zapasi bug'lanib kamaymoqdami, yo'q suv tushadigan, ya'ni qanaqadir bir kichik istochnik deyarli yo'q. Deyarli suv kelmaydi. Nima?
O'zbekiston bilan Qozog'iston chegarasida orol bo'lingan. Qozog'iston tomon damba qilib yopgan o'zini. Yopgan o'shani ma'lum bir qismini va Qozog'iston tomon o'zidan kelayotgan Sirdaryo suvining bir qismini o'sha to'k quyadi va o'sha yerda baliqchilik ham bor qiladi. Baliq ham yetishtirishadi. Ya'ni u tomondan foydalan. O'zbekiston tomondagi qismga ana Amudaryo yetib bormaydi. Sho'rligicha qolgan. U yerda Artemiya degan shunaqa o'sim anaqa bor. Jonzot bir kichkina o'sha Artemiya. Shuni yig'ishadi. Yig'ishadi, yetishadi. Sotishadi keyin. Sotishadi. Endi bu vaqtincha. U ham kamayib ketadi. Endi mana bunaqa narsa bor-da. Orol ham Kaspiy ham o'zi asli dengiz emas. Katta ko'l. Uni hududiga nisbatan dengiz deb ataladi-da. Masalan, Kaspiyning bitta plus tarafi u yerga, masalan, uchun Rossiyadan 100 ga yaqin daryo kelib quyiladi. Eng katta Volga daryosi ham, masalan, Volga ham kelib Kaspiyga quyiladi-da. O'shaning uchun ham hozircha Kaspiy ham turibdi. No, lekin shunaqa prognozlar bor, u ham pasayib boryapti degan. Orol bo'ldi, orolni biz qutqara olmaymiz. Orolni qutqarish uchun juda ham katta daryolar istochniklar kerak, u yerga kelib quyiladigan. Endi o'zimizni qutqarishimiz kerak. Endi biz o'zimizni qutqarishimiz kerak. Hech bo'lmaganda cho'llanishni ortga qaytarib va minusga, ya'ni cho'llanishdan ko'ra ko'karamzonlashtirish jarayonini qilish kerak. Buni imkoni bor ekan. Men Xitoyda qilgan ishlarga besh ketdim, to'g'risi. Undan oldin aytib o'taman ma'lumot uchun, butun dunyoda hozir cho'llanish jarayoni biroz tezlashgandek. Faqat O'zbekiston emas, butun dunyo bo'ylab. Butun dunyoda bor. Cho'llanish nimagadir avj olmoqda. Global isish, global qaynash ketyapti-yu, cho'llanish ko'payadi, shuning uchun. Va Xitoyliklar Gobi daryo cho'li. O'sha cho'lda ham juda katta maydonni yashil hududga aylantirishdi. Buni hatto kosmosdan ko'rinadigan darajada bo'ldi. Wow. Buni amalga oshirsa bo'lar ekan. Xitoyda 2015-yili Xitoy 2016-yil ekan. 2016-yil Xitoy raisi Si Szinpin O'zbekistonga kelganda, o'sha birinchi prezidentimiz bilan birga parlamentga borgan. O'shanda parlamentda nutq so'zlagan, o'sha yerda muloqotlar bo'lgan. O'sha yerda Xitoy raisi bitta gapni aytgandi, esimda-da. Biz yashil iqtisod sari o'tyapmiz. Biz ekologik ko'p muammolar yig'ilib qolgan, shuni yechimiga o'tyapmiz. Shu borada O'zbekiston bilan biz hamkorlik qilsak bo'lar ekan. Toshkent ko'chalaridagi daraxtlar ko'pligini ko'rib, men shu qarorga keldim. Shu borada O'zbekistonning ham yaxshi tajribasi bor ekan deb gapirgan edi-da, men shunda xursand bo'ldim. Ha, Xitoyda bizdan o'rganadigan tomoni ham bor ekan dedim. Lekin qarang, qisqa vaqt shunchalik bo'ldiki, Xitoy bizni o'tib ketib qoldi. Yashil iqtisodiyot borasida Xitoyda ilgari Pekin doimiy osmoni qop-qora tutun bo'lib turgan shahar edi. Nafas olib bo'lmas edi. Doimiy agar yomg'ir yog'sa, odamlar ustiga tomsa achiridi odamlar. Odamlar doim niqobda yurar. Lekin hozirgi Pekin osmoni musaffo bo'lgan shunaqa hududga aylandi. Ko'rsangiz, hamma yog'ini yashillashtirdi va hatto cho'llarini yashil hududlarga aylantirib tashladi. O'tgan yilim bitta Xitoy birikta mutaxassislari kelish, biz ular bilan gaplashdik. Ular endi bizlarga aytadiki, biz sizlarga yashil iqtisodni o'rgataylik, yashillashtirish o'rgataylik. Endi ular kelyapti-da bizga. Oradan 5-6 yil vaqt o'tdi nari-berida, lekin ularda oxirgi yillar erishgan natijasi haqiqatda havas qiladigan. Shu yerda Rasul aka, bilamiz, o'z tarixdan ham mega loyihalar asosan kommunistik mamlakatlar tomonidan taklif qilingan, Sovet ittifoqi ham juda ham ko'p hayratomuz, butun kerak o'sishi yer sayyorasini iqlimi, ekotizimlarini nazorat qilishga qaratilgan ko'plab loyihalar bo'lganda, butun qatandir kanal ochish, daryoga chiqish shunaqa. Xitoyda ham bo'lgan va Xitoy hozir oxirgi kommunistik mamlakat sifatida, menimcha yana bormi kommunistik mamlakatlar, menimcha Shimoliy Koreya bormi? Ha, Shimoliy Koreya. Ha, endi to'g'ri. Hisob qilmadim, to'g'ri. Xafa bo'lishadi. Xafa bo'lishadi, uzr. Ko'rayotgan bo'lsanglar agar bizani YouTube orqali. Yetib kelmas. Вот. Xitoy ko'plab mana shunaqa tragik deydimi, eksperimentlari bo'lgan, bilamiz, o'sha katta sakrash ham Mao Zedong paytida. Endi hozir mana o'rganishdi, bilishdi, aqli bilan qilishyapti va mana shu bir partiyalik bo'lganligi hozir katta yordam bermayaptimi Xitoyga mana shu katta loyihalar qilishda, demoqchiman. Bo'lishi mumkin, lekin Xitoyni tanlagan yo'li juda ham unikal yo'lda. Oltin orol, ular qanday buni topishgan, mana Oltin orol. Oltin oraliq. O'sha sotsialistik rejim, ya'ni o'sha kommunistik g'oya bilan va kapitalizmni bir-biriga qorishtirib yuborgan shunaqa yo'lda uni, ya'ni kamdan-kam. Kamdan-kam, ya'ni biznes bilan ham bular oltin oraliqni topdi. Mana shunisiga beshgacha, shuning uchun Xitoydagi juda ham unikal yo'l va Xitoy xarakteri, Xitoyliklarni
fil atvori bunga yo'l qo'yib bergan. Menimcha Xitoyda erishgan yutug'ini boshqa xalq, boshqa mamlakat qila olmasa kerak. Uncha Xitoylik bo'lish kerak. Demak, biz cho'llashga qarshi Xitoy tajribasini qila olamiz, to'g'rimi? Yo'q, umumiy tajribada biz qilishimiz, ya'ni aynan Xitoy qilgan ishni qilishimiz shart emas. O'zimizga yo'l. Biz ham shuni o'zimizga ustuvor, o'zimizga xos yo'l deb tanlasak bo'ladi. Ya'ni buni qilib bo'lmaydi degan narsa yo'q. Amalda qilsa bo'lar ekan. Mana qilganlar bor, erishibdi. Davayti biz ham qilaylik degan ma'noda. Ha. I Saudiya Arabistoni ham juda ham ko'plab fermalar qurish bo'yicha, ya'ni cho'llarni fermalarga aylantirish bo'yicha qandir o'zini shu ya'ni innovatsion katta mega loyihalari bor. Ularni ham hozir amalga oshirishyapti, aytmoqchimanki, endi pul ham kerak, to'g'ri. Bu tomoni ham bor. Bu tomoni ham bor. Mablag' talab qiladi bu ishlar. Ha. O'zbekiston mana iqlimi haqida gapirdik, geografik joylashuvini ham gapirdik. Kelajagini ham gaplashdik, ta'lim, tarbiya, menimcha ko'p faktorlarni ko'rdik. Nimadir qolib ketdimikan? Yo, o'sha men so'ramoqchi edim, boya bitta savol qolib ketdi. Mana bu podkast siz bo'yicha, ya'ni bundan maqsad haqida endi ozgina gapirib o'tiriz. O'zi nima uchun xop podkast nomi? Nima uchun xop? Kinoya uchun. Nimaga biz hammaga xop deyamiz hami? Xop deyishimiz kerakmi yoki? Kerak emas. Pur ma'no ekan-da. Shunaqa bo'lsa kerak. Bu umumiy xarakterimizdan kelib chiqqan holda bo'ldi. Buni ko'p o'ylamadik. Bir qisqa o'ylab o'tirganda shu bittiktasidan taklif bo'ldi va shu taklifda to'xtadik, bo'ldi, ketdik. Yaxshi nom, yaxshi nom. U yerda nimalarni endi targ'ib qilmoqchisiz o'zingizni qaysi orqali? Ya endi biz har xil masalalar olib chiqyapmiz. Bitta ko'rsangiz, masalan, oxirgi sonimizda Adliya vazirligini sobiq xodimi qanday qilib Adliya vazirining o'rinbosariga ko'rsatma olish uchun qamab qo'yishgani, qanday qilib ular trollik bilan shug'ullangani. Asosan siyosiy masalalar. Har xil masala. Endi ko'proq o'zimga qiziq, olib chiqishim kerak degan mavzu bo'lsa, shuni olib chiqyapman va bu yerda o'zim ko'rishni xohlagan qahramonlar ko'rishga harakat qilyapman. Shu vaziyatdan foydalanib yana aytib o'tishim kerak, bizda endi Techrazam Telegram kanalida podkastlarimizni audio versiyalari ham bor. U yoqqa biz joylaymiz. NQA hashtag orqali yoki podcast hashtagi mana yozilgan. Mana shu hashtaglar orqali topfosiz bo'ladi. Bu endi bilasiz nima qulayligini. YouTube'da tomosha qilish kerak yoki ekran yonib turish kerak. Telegram orqali endi blokka qo'yib bemalol eshitsangiz bo'ladi. Ha, albatta yangi chiqqan sonlarni emas, o'sha mumtoz eskilari ham bor. Hammasi o'sha yerda bo'ladi. Bemalol topfosizlar. Bo'ladi. Kanalni mana Techrazam kanali, undan tashqari ushbu video opisaniyasida ham biz havolani ham qoldiramiz kanalga. Davom etamiz. Eski ish joyingiz bo'yicha ham bir kuzatib boryapsizmi o'zgarishlarni, u yerdagi ketayotgan ish jarayonlarini? Keyin Doniyor G'aniyev misol uchun deputatlikdan ketishiga qanaqa qaraysiz? Doniyor G'aniyev ancha oldinda uni ham xafsalasi bir bo'lgani, lekin uni oilaviy shu muhit kattalarda o'sha munosabati, umuman oilaviy rishtalar manchalik erkin qaror qabul qilishiga xalaqit beradi. Shuning uchun shunday Mel Gibson aytdi, men farzandlarim bor deganda. Ha, shu nima aytgandi? Kino bor edi, bitta kino. Yo, faqat farzandlar emas, undan tashqari kattalari bor, boshqa qavm qarindosh xullas. Tony Stark. Ha. O'sha shuning uchun u unga qiyinroq edi. U o'zi ham bir necha bor aytgan, to'g'risi ba'zi bir qarorlarni mustaqil qabul qilishda qiynalar, lekin uni xohishi o'sha o'zi ilgari ishlagan o'sha Angliyaga qaytib ketish va shu yerda faoliyatini davom ettirish niyatida. Erkinroq bo'lishmi? Ha, albatta. Endi qo'pol aytganda u ham juda xavfsiz bir bo'ldi. Keyin bilishimcha keyin shu qarindoshlar uydagilar qo'ymagan bu qaroriga yetishmasam. O'zi sabab topolmay yurardi. Birinchi esimda Oliy Majlisga kelgan birinchi yoki ikkinchi yili, endi men ikkinchi chaqiriq deputat edim, u birinchi chaqiriqqa kelganda 20-chi yili boshida. Adashmasam 21-chi yilmi? Bir yil o'tibmi orada, ko'zlari katta-katta menga qarab, "Rasul aka, shuncha yil qanday chidagansiz?" deb shu savolni bergan edi. Endi hozir endi shu boshqa vazirlar mahkamasiga o'tdi. Men nima bo'lganda ham buni shu xayrli yo'l deb bo'lsin degan faqat tilak bildira olaman xolos.
Ha, lekin u o'sha haqiqiy parlament deputati bo'lib ishlashni xohlab kelgan bola shunaqa deputat edi. Endi mana xabsalasi bir bo'lib ula ketdilar. Siz anaqa qolsiz. Bu qanchalik tendensiya paydo bo'lyapti-da? Siz kesingiz endi mayli bitta bo'ldi. Endi tendensiyaga aylanmoqda. Bilmadim endi buni men aybdor emasman. Qachon bizda erkin parlament bo'ladi? Bilmayman. Balki yo'nda bilasiz. Yoki bu ham qo'rqoqlik bilanmi? Bog'liqmi? To'pa to'g'ri. Xo'p, bizda erkin parlament yo'q, parlament 100% qaram desam, hozir meni toshotadiganlar ko'payib ketadi. Ustiga ustak bizni o'sha adliyaga o'xshagan vazirligimizda shunaqa maxsus trollar bo'lgan ekan, doimiy toshotgan, shuning uchun ular yana toshotishi mumkin. Lekin erkinlik bor, hamma narsa erkin desam ham anaqa odamlar toshotish bo'lsa, yolg'on bo'lishi mumkin. Lekin bir narsasi aniq. Parlament bu demokratiya maktabi bo'lishi kerak. Boshqa joyda odamlar erkinlikni, demokratiyani ko'rmaganda, hech bo'lmasa parlamentda ko'rish kerak. Parlament buni yorqin namunasi bo'lib berish kerak. Doimiy ravishda parlament lokomotiv. Parlament hokimiyatlarni o'zaro tiyib turishida o'zini alohida balansiga ega hokimiyat bo'lishi kerak. Ishonchim komil. Agar parlament erkin va mustaqil bo'ladigan bo'lsa, sud hokimiyati ham mustaqil bo'ladi. Ijro hokimiyati cheksiz vakolatlarga ega, ijro hokimiyati o'sha doimiy qonunni buzadigan amaldorlarga ega bo'lmaydi. Vakolatlarni tiyib turadi. Shuning uchun to'g'ri o'sha bu parlamentni o'sha erkin bo'lishi bu saylovlarni yanada erkinlashtirish masalasini talab qiladi. Boshqa bir-biriga bog'liqda. Mana shu siz mana Oliy Majlis deputati bo'lgansiz. Birinchi bo'lib o'zi liberal O'zbekiston liberal demokratik partiyasida. O'shandan chiqqanman. O'shandan, to'g'rimi? Biz kursda o'qildik-da Milliy TV'da. Partiyalar haqida deputatlar. O'shanda ham savol berildi. Qanaqa deputat bo'lsa bo'ladi o'zi, debdi. Siz a'zo bo'lasiz, partiya keyin sizni tanlashadi, faol bo'lsangiz deyildi-da. Endi vaqt yetmadi-da, bafurja gaplasha olmadik. Partiyaga a'zo bo'ldi. Partiya a'zosi. Endi uning uchun deputat, ya'ni deylik tuman kengashining deputati likdan sekin chiqib keladimi? Yoki tam mahalla kengashidan narsa nima bor o'z? Qattan u qonunda faqat yosh bo'yicha chegara ko'rsatilgan. 21 yoshdan mahalliy, tuman, viloyat kengash deputatlikka nomzodni qo'yish mumkin 21 yoshdan. 25 yoshdan Oliy Majlisga qo'yish mumkin. Yosh to'g'ri kelsa 25. Ha, faqat o'rtog'im uchun so'rayman, uni ham yoshi 30 yoshda. O'rtog'ingizga omad. Boyagida ya'ni birinchi tumandagi bo'lish kerak, keyin Oliy Majlisga degan unaqa talab yo'q. Qonunda yo'q unaqa talab. To'g'ridan-to'g'ri Oliy Majlisga ham o'tish mumkin va albatta partiya a'zo bo'lishi shart degan talab ham yo'q. Qaysidir partiya a'zosi bo'lmasa ham, qaysidir partiya uni nomzodini ilgari surishga rozi bo'lsa ham bo'ldi, bo'laveradi. Partiyalar orqaligina nomzod ilgari suriladi, bo'ldi shu. Eng qizig'i bilasizmi, qarang, eng qizig'i. Agarda erkin saylov bo'lsa, sizni, mana sizni deputatlikda yutib chiqish ehtimoli juda katta-da. Siz ashtib o'tirasizda, har kuni murojaat qilasiz saylov oldida, qaysidir anaqadan o'zingizni mahalladan aytasiz. Xolasiz, bilmam, bu misol uchun Toshkentlik bo'lib turib viloyatdan qo'ysa bo'ladimi, bo'lmaydi. Ya bo'laveradi, mana masalan Akmal aka Saidov adashmasam, har ko'pincha Qashqadaryodan saylanganlar. Biror masalan auditoriya zo'rganib chiqasiz, hamma saylovchilar sizni taniydiganlarni shu yerdan qo'yib, agar erkin saylov bo'lib turib menga og'iz beringlar, men yangi ruhiyat olib kiraman anaqaga deb turib gapirsangiz juda katta-da. Bir eksperiment bo'ladi deb ham. Bu yilgi saylovda yaxshi tomoni, ahamiyatli tomoni, endi yaxshimi yomonmi bilmayman. Aralash saylov bo'lib, ya'ni Oliy Majlisga deputat 150 ta deputatlik o'rni bo'lsa, shuni 75 tasiga nomzodlarga to'g'ridan-to'g'ri odamlar o'zlari ovoz beradi. Masalan, 5 ta partiyadan ko'rsatilgan 5 ta nomzod bo'lsa, shuni bittasiga ovoz beradi. Qolgan 75 tasiga odamlar nomzodga ovoz bermaydi, partiyalar tanlab chiqishadi ovoz. Ana shu partiyalar umumiy olgan ovozdan kelib chiqib, partiyalar o'zlari orasidan kimnidir jo'natadi, ma'mun deputat qilib yuboradi kuchlilarni. Ya'ni siz partiya raisi bilan yo partiya rahbariyati bilan aloqalaringiz yaxshi bo'lsa ham deputat bo'lishingiz mumkin. Endi qarangda, oktyabr oxirida bo'ladi-yu bu yilgi saylov. 2 oycha qoldi. Do'stim ulguradimi nomzodni qo'yib bu narsa qilishga? Partiyani siyosatga bir kun qolganda ham ulgurishi mumkin. Tushunarli. Do'stingizda imkoniyat bor. Imkoniyati bor. Lekin do'stingiz hafsalasi pir bo'lmasin ishqilib. Keyin yana podkast ochadi uyami? Yo'q, podkast ochmasin. O'zi ko'payib ketdi.
To'g'ri, to'g'ri. Bitta narsa, bizda bunga yengil qarashatdi. Mana deputatlikda shu uzoq vaqtdan o'ylab yurganman-da ketishdi. Doim men ketish haqida o'ylaganimda yo ba'zi odamlar bilan fikrlashganimda menga aytishardiki, duxing yetmaydi. Chunki komfort sharoiti tashab ketishga birinchidan va rahbariyatni ruxsatsiz ketishga yo'l qo'yilmaydi. Sen o'zingcha kim bo'lsan degan masalalarni ham aytar va men doim aytaman, yo'q, men erkin odamman, o'zim xohlagan kuni ketaman. Shunaqa narsa bo'lmi? Shundan ketish bu qattiq tushiradimi partiyaga? Ketdi bu. Albatta, partiyada deputatlik o'rni qisqaradi. Keyin kelasi yilga partiya byudjetdan pul olishida har bir deputatni o'rniga qarab byudjetdan pul oladi. Kam pul oladi va hokazo mana shunaqa tomonlari bor. Shunda lekin oylik olmaydi ba'zi deputatlar degan bor. Oylikni oladi, qolgan viloyat tumanidagi olmaydi. Deputatlar oladi. Chunki ularga kvartira ham beradi adashmasam yashash uchun. Yashash uchun o'sha xizmat uyi beriladi. O'sha masalan aytganda men doim aytaman, yo'q, inson o'zi erkin bo'lishi kerak, o'zi xohlamagan joyda ishlamaslik kerak, xohlagan joyda ishlaydi, unaqa emas deb. Va shunda men bo'ldi, shu endi ketish kerak, chunki meni foydam tegmayapti odamlarga, men kerak narsalarni o'zi qila olmayapman, bu yerda meni o'rnim yo'q deb o'ylaganimda meni shu fikrlarga undaydigan narsa nima bo'lardi? Odamlarni saylashi bu kamyob imkoniyatda. Odamlar bugungi kunda umumxalq saylovi yo'l bilan faqat prezident va deputat saylayapti. Endi siz eng o'sha odamlar ishongan u boymi kambag'almi o'sha 5 yilda bir marta beriladigan imkoniyatini siz uchun taqdim qilyapti-da u kabinkaga berilib. Mayli, xolismi, noxolismi, o'sha odamlarni targ'ib qilib kelyapmiz-ku shu yetgacha kiryaptimi urnaga. O'sha bitta ishongan shu ovoz berish. Shuni ham sizga beryapti-da, minglab million minglab odamlar beryapti-da. Endi siz shuncha minglab odamlarni bildirgan ishonchingiz uchun qanday qilib shunchaki xotirjam yura olasiz? Men ko'p o'ylardim. Ertaga bu menga ishongan minglab odamlar mana shu harakatlarim uchun meni yoqamdan olib so'rasa nima qilaman men? Men nima deb javob beraman degan narsa doim o'ylantirardi. Bor, bor. Tadbirkor bo'lsangiz, oddiy boshqa ko'chada misol savdo qilsangiz-ku, oldingizga kelgan odam bilan hisoblashasiz. Ertaga uni aldab qo'ysangiz, uning oldida javob berasiz. Lekin minglab, millionlab odamlarni qaysi biriga nimani tushuntirib bera olasiz? Nima deb javob beraman degan doim shu yukni o'ylantirardi. Shuning uchun ba'zilar yengil qaraydi, deputat, saylandi, yo'q, men unday deb qarash kerak emas deyman. Har bitta odam ishondimi, demak sen o'sha bitta odamni ishonchini oldida sen mas'ulsan, javob berasan. Ilojsiz. Mingta odam ishon, o'sha mingtani oldida javob berasan. Milliondan farqi yo'q. Demak, aytmoqchisiz, yuk bo'lish kerak. Aytmoqchisizki, do'stingiz unaqa mahmandanlik qilmasin deb o'ylab, keyin qaror. Mas'uliyatni his qilsin yoki mana qolganlar yuribdi-ku, men ham yuraveraman degan fikr bo'lmasin. Bo'lmasin. O'sha buni javobi bor aniq. Keyin mana deputatlar rostdan ham saylov oldi ko'rganman, o'sha ovoz berish o'sha joy dedim yoki maktablar oldida ham o'sha bitta devorga plakatlar osilgan bo'ladi, hammasi bir xil, xoshiyasi bir xil. Men siz yaxshiroq bilsangiz kerak buni. Xoshiya degan so'zni ishlatganingiz qarang. Shriftlari ham bir xilda, i rasman bir xil fonda bo'lardi, hamma kostyum shunda. Mana men shu odamman degan rasm. Bu qanaqadir individual yondashuv qilsa bo'ladimi qadri deputat? Bu meni saylov oldi kampaniyam-ku. Boshqacha rasmga tushi, men shriftlarni boshqacha yoki tam shunaqa bo'ladi mumkin. Siz ko'rgan rasmlar Markaziy saylov komissiyasi standart hammaga bir xil qilib chiqarib beradi. Ya'ni uni Markaziy saylov komissiyasi o'zi tarqatadi, o'zi ilib chiqadi. Undan tashqari har bir nomzodga davlat byudjetidan partiya hisobiga pul tushirib beriladi. Adashmasam oxirgi saylovda 6-7 milliondan tushiruvdi shekilli, 6 million so'mdan. Ha, so'mdan. Men adashgan bo'lsam uzr. Masalan, bu yil 10 milliondan berilar, misol uchun har bir nomzodga beriladiki, ya'ni nomzod o'sha partiya bilan kelishgan qolda o'zi o'sha ma'qul ko'rgan chop etish joyida dizaynlarni to'g'rilab chop etishi mumkin, chiqarishi mumkin. O'zi xohlaydi, tanlaydi. Nomzodni misol uchun xususiy tashkilotlar yoki insonlar moliyalashtirishi mumkinmi uni targ'ibot ishlarini? Mumkin emas. Biz AQShda ko'rganmiz-ku senatorlikka anaqa nomzod qo'yilayotganda xususiy kompaniyalar ularga anaqa homiylik qiladi, ana profsoyuzniy partiyadan chiqadi ular, shunaqa narsalar. Endi u Amerikani qonunchiligi, bizning qonunchiligi bo'yicha hamma moliyalashtirish manbalari Markaziy saylov komissiyasining ruxsati bilan
partiya bilan kelishgan holda amalga oshiriladi. A, unda agar ruxsat berarkan, agar ruxsat beruvchi bizda qonunda taqiqlangan. Kimni atrofidagi insonlar boy bo'lsa, o'shani yutib chiqish ehtimoli juda ham kattalashib ketarkan-da. Ilgari bo'lganda, masalan, shu saylovdan manipulyatsiya yo'lida foydalanishgan, masalan, shunaqalarni ham eshitganmiz, deputatlarga uchrashuv vaqtida odamlarga 1 poy kalish tarqatib, ovoz bersalaring 2 poyni beramiz deb qilganlar bo'lgan degan. Masalan, endi yoki zo'r marketing yoki yog' tarqatishgan, mana ovoz bersalaring, yog' zavodi direktori bo'lgan odamlar deputat bo'lmoqchi bo'lsa, yog' tarqatishgan, kim kechak tarqatishgan boshqa. Ya'ni bu open byudjetda ham kuzatilyapti, shunga o'xshab open byudjetda mana shu yo'llari qanchalik g'irrom bo'lsa, qo'pol aytganda, ko'chada turib olib kola uchun nima berish. Bu ham saylovdagi shu g'irrom yo'llar bo'lganda. Siz qanaqa qaraysiz open byudjetga? Qanaqa loyiha sizning nazaringizda? G'irrom loyiha. Shuning uchun o'sha saylovda shu g'irrom bo'lgani uchun shu narsalar qonun bilan taqiqlangan. Saylovda taqiqladi, lekin open byudjetda taqiqlolmayapmiz. Nega? Qaytanga yaxshi emasmi? Odamlar o'zi jamoatchilik nazoratini oshirmaydimi bu qaytanga? Yo'q, jamoatchilik nazorati nimandir haq olish evaziga bo'lish kerak emas-da. Endi o'rganishadi. Dursha Qoshim shu bo'yicha video qildi dedi. Bu qoralamaydi dedi. Ovozi sotilayotgani yaxshi, odamlar ovozi nech bildirib turishini tushunyapti. Ahamiyatga ega ekan deb o'ylanishyapti odamlar. Bu qaytanga yaxshi dedilar. Agar hamma narsani pulga chaqib sotaversak, odamda qadriyat degan narsa qolmaydi-da. Ha, lekin davom bor edi. Keyingi yili shu odam birinchi yil sotiladimi? ikkinchi yil o'zini ko'radi-da, mahallasidagi boshqa muammoni ko'radi, yil davomida ko'radi-da, i gal kelganda to'xta, mani ovozim 100 ming turadimi? Sotmayman-da, rostdan nimadir hal qilar ekan, ko'm o'zim, mashin maktabimga yoki yo'limga ovozimni beraman deydi. Yo'q, o'zi shu mahallasiga ovoz beradi, lekin u ovozi yetmaydi endi. U ham endi ko'chadan boshqasini sotib olish kerak. Ha. Birorta mahallani eshitmadimki open byudjetda pul yig'masdan o'zlari yutib chiqqanini. Hammasi pul yig'yapti. O'sha bozorlarda o'tta-betta odamlarni jalb qilib, ovozini pulga sotib olyapti. Ha, ya'ni buni har tomonlama o'ylash kerak, tizimlashtirish kerak demoqchisiz. Ya'ni saylovda biz saylov qonunchiligida nomzodlarni mana shu yo'l orqali yutib chiqishini g'irrom yo'l deb topganimiz uchun qonunda taqiqlaganmiz. Nega open byudjetda shuni taqiqlamaymiz? Tushundim. Bu g'irrom yo'l baribir. Endi bu bozor o'zi tarbiyalab oladimi degan bir anaqa ham bor edi-da, bir umid. Saylovga ham qo'yib berishimiz kerak-da tarbiyalab olishga. Ya'ni qaray, masalan, boy mahalla o'zini ko'chasini yana bir marta asfalt qilinishiga yutib ololdi. Qo'pol aytganda imkoniyat yetadigan mahallalar hamma muammosini deyarli hal qilib bo'ldi. Lekin kamroq odam yashaydigan mahallalar, tarqoq bo'lgan mahallalar o'sha bitta ko'chasini ham haligacha asfalt qila olmayapti, necha safardan beri yuta olmayapti. Bu ijtimoiy adolatsizlik keltirdi. Mana shuni oqibatlarini o'ylamayman. Men ham shunaqa deb o'ylayman, ya'ni o'sha pul yig'ish va anaqa qilishi buni bo'lmasa taqiqlash kerak. Balki u birinchi mavsum, ikkinchi mavsumdagi xatolar ustida ishlanib avtomatlashib boradi. Yo'q, hozir o'sha takomillashib boryapti. Ya'ni o'sha dastlab chiqqanidayoq mana shu pul evaziga, haq evaziga ovoz olishni men qoralab chiqqanman. Bu open byudjet tashkilotchilarini o'sha noto'g'ri tashkillashtirish jarayoni deb hisoblaganman. Haligacha shu fikrdaman, haligacha. Buni bunaqa qilish kerak emas. Odamlarni majburlab ovoz berishga nima qilish va hokazo. Lekin o'sha vazirlik mas'ullari mana bu nimalarimni noto'g'ri qabul qilishib, ya u yoq bu yoqda, lekin alal oqibat o'zlari ham shu fikrga kelyaptiki, o'sha haq evaziga nima qilish, ovoz olish bu g'irrom yo'l. Biz saylovda buni taqiqlaganmiz, saylovda ko'rganmiz buni nima oqibatlarga olib kelganligini. Ko'zlangan maqsadga erishilmaydi-da. Yo'q, bu ijtimoiy adolatsizlik va eng yomoni mamlakatda mahallalar o'rtasida, shahar va qishloqlar o'rtasida tabaqalashuvdi. Uzoqlashuvni juda kattalashtirib yuboradi. Bir necha baravarlab. Va qaytirmani bir-birini ham ani yomon ko'rishlar kuchaytirishi mumkin. Buni o'sha strateg bizni qaror qabul qiluvchilarimiz, o'sha maslahat beruvchilarimiz ham anglashlari kerak edi. Mana bu 100% qo'shilaman fikringizga, uzr, 100% qo'shilaman. Men ham o'ylayman, o'sha bu open budjetda eng yomon rostdan ham masalan qaysidir ovulga yetib borib bo'lmayapti yo'l yomonligidan shu joylar yutib chiqish kerak-da. Misol uchun bu yo'l bo'yicha yo'nalishda, masalan meditsina yo'nalishi bo'yicha eng yomon reanimatsiyaga ega tuman reanimatsiyalari bordi. U yerda bitta xonaga 10 ta odam tiqib qo'yiladi, sharoitlar yo'q. Ana shu joylar yutib chiqish kerak. Yoki kollej maktablarni oladigan bo'lsangiz, misol uchun kanalizatsiyasi yo'q maktab, hamma O'zbekiston 90% maktabga shunaqa bo'lsa kerak.
NQA. Men shular yutib chiqish kerak deb o'ylaymanda. Ya'ni o'zaro raqobat ham shularning o'rtasida bo'lish kerak-da. Masalan, haqiqatan ham siz xolis baholaganingizda juda ham bitta, masalan, uchun bitta qishloqqa yetib boradigan 50 kilometrlik yoki 40 kilometrlik yo'l qop turib, lekin boy o'sha mahalladagi, sal narodagi boy ko'cha yutib olishi noto'g'ri deb. Shunaqa amalda kuzatildi-da. Kuzatildi-da, masalan, mana shu Toshkent viloyati yuqori chirchiqda adashmasam edi, bitta mahalla bir safar asfalt yutib oldi, bir safar transformator ana simli yog'ochlar almashtirish yutib oldi. Qolgan nimalarni bir safar ana sport zal uchun yutib oldi va oxiri odamlar dod deyishdi boshladi. Biz qolganlarga ham bergan navbat deyapti-da, endi qo'pol aytganda. Bu mahallaning uddaburonligidir bir vaqt o'zida. To'g'ri, unga e'tiroz yo'q. Bu o'sha notenglikda olib keldi. Eng yomoni bilasizmi nima? Ijro hokimiyatini, joylardagi ijro tizimini rahbarlarini mas'uliyatni o'zini yelkasidan soqit qilishga olib keldi-da bu. Odamlar murojaat qilib kelib, meni ko'cham yaxshi emas, menda transformator almashtirish kerak boshqa deydigan bo'lsa, zo'r bahona topildi. Ana open budgetda yutib olinglar, ana shunda hal bo'ladi deb. Ya'ni o'zini ishiga mas'ul, ya'ni javobgarlikdan qutulish yo'li bo'lib qoldi. Bu yaxshi emas, aslida u javobgar bo'lish kerak edi. Mana shu yerda yana shu psixologiya bordi, ya'ni davlat xodimlari, davlat ishchilari bir tomon bir qirg'oq, xalq ikkinchi qirg'oq degan hammani ongida, xalq tomonida ham bor bu ishonch. Bu tomonda ham bor-da. Ikkita komanda, bu ikkita jamoa deb qaraladi. Hamma mamlakatlarda bu narsa kuzatilmaydi shekilli, yo'q, bu tabiiy holmi? Endi hammasida kuzatilmaydi. Bizda ijro hokimiyatida vakolatlarda cheksiz ekanligi shu xalq ichidan chiqqan oddiy odamlardan birpasda kasal qiladi. Virusda yuqadi va o'zlarini eng aqlli, eng dono va firavn deb o'ylashni boshlashga majbur qiladi. Chunki cheksiz vakolat va hech kim oldida javob bermaslik, faqat bitta rahbariyat oldida javob berish oddiy odamlarda oldida, na kengashda oldida, na boshqa oldida javob bermaslik instinkti o'sha hududni mutlaq hukmdori sifatida his qilishga olib keladi. Qanaqa qilib jamoatchilik o'zi buni o'zgartirishi mumkin? Masalan, mahalla yettiligi bor-da, qilolmaydi. Faol bo'lib yig'ilishlarga borib, o'sha orqali bosim o'tkaza olmaydi. Yo'q, yo'q. Nima mahalla yettiligida kimdir masala ko'tarib, bet bosh ko'taradigan bo'lsa, hokimni qo'lida prokurorga shunday aytadi, anoni bitta nima qilib qo'yinglar deydi. Ana mahalla ana bechora kim hokim yordamchisi yoki yoshlik yetakchisimi o'zidan o'zi nimadadir ayblanib ketadi, bo'ldi, всё. Va bu demonstrativ qilinadi. Bizda g'alati paradoks bor-a, masalan, viloyatlarda o'zi hokim prokuraturaga hisobdor bo'lish kerak, ya'ni anaqasi bo'yicha hokim prokuratura konstitutsiya bo'yicha umuman mustaqil organ. Ha, lekin ijroga bo'ysunmagan hokimdan prokuratura aniq qiladi. Sababi sektorlar tizimi bor-da. Prokuror ham qaysir hududda prokurordan tashqari qaysir hududda sektor rahbari, o'sha sektordagi muammoni hal qilish uchun byudjeti bor hokimga nimani iltimos qilishga majbur. O'sha xalq shuning uchun biz bilvosita qaram qilib qo'yganmiz. Hokim bilan anaqasi yaxshi bo'lmaydigan bo'lsa, uni sektorda shikoyatlar ko'payadi, muammolar hal bo'lmaydi, unga pul kerak. Hokim ham chetdan qarab, ana o'zing hal qil dedi, keyin prokuror janoblar uzr, hokim buva, anom topshirig'ingiz bo'l, bajarib qo'yamiz, bizlarga ham byudjetdan pul ajratib bering dedi. Shun bilan bu tizimni mana shu izdan chiqib ketishiga olib kelishi mumkin-da, shuning uchun bu vaqtinchalik chora deb hisoblayman sektorlarda. Va lekin ijro hokimiyatida mana shunaqa bosh-boshdoqlik deydimi yoki mutlaq hukmdorlik sifatida o'zini his qilish uchun tiyib turish institutlari ishlash kerak-da. Masalan, xalq deputatlari kengashlari, saylov yo'li bilan saylangan o'sha kengash 20 ta 30 ta deputat bormi? Kengash rais hokim bo'lish kerak emas. Bir vaqt bizda bir vaqt o'zi deputatlar boshlig'i ham hokimni o'zida. Tushunyapsizmi? O'zini tiyib turish kerak bo'lgan nima ham? O'zi hisob berish kerak bo'lgan o'sha nima deputatlar boshlig'i ham o'zi, ham o'zi hokim. Albatta, bu uni monstrga aylanishiga olib keladi. Shuning uchun endi hozir yangi saylovdan keyin mana masalan hokim kengash raisi bo'lmaydi deb aytishyapti. Deputatlardan ichidan kimdir kengash raisi bo'ladi va hokim umumiy hisobdor bo'lish kerak-da, lekin faqat kengash raisi degan vakolat almashtirilib, lekin kengashda o'ziga boshqa vakolatlar berilmayapti-da. Mana shu tuman va shahar hokimlari kimlarni oldi hisobdor? Tushunarliki, o'zidan tepadagi deputatlarni oldi, qonun bo'yicha asli hisobdor bo'lish kerak. Aslida deputatlar bu xalq vakili, o'zi shu shunaqa ishlash kerak. Lekin u deputatlarning boshlig'i ham o'zi.
juda ham katta kuchga ega-da hokim viloyatda. U eng asosiy odam. Xohlagan odamni odam. Gubernator-da, o'shanga. Yo'q, gubernator, gubernator vakolatlarini sochishni boshqa narsada. Endi prosta to'rbog'inlik bo'lgan uchun aytdim-da. Hokim emas-da, gubernator. Gubernator filmida. Gubernator kimdandir qo'rqadimi? James Cameron gubernator. Shunaqa-da. Shunga endi yangi saylovdan keyin qanaqadir bitta nima umidlar bor. Kengash raisi hokim bo'lmasa, kengash oldida sal mas'uliyat his qilib, deputatlarga boshliq emas-ku, sal deputatlar bayaqki bizga hisobot ber desa, sal uyalgandan bor hisobot berib turadimi degan shunaqa umid bor. Lekin yana nima xavotirli tomoni deputatlarga likkan nomzodlar zaxira shakllantiriladi-da hozir partiyalar tomonidan. Janobi hokimlarning o'zlari ko'pchiligini shakllantirishga hissa qo'shyapti deganda ertaga savol bermaydigan masala qo'ymaydiganlar bo'lsin deb shu jarayonda. Menga ma'lum qilishlaricha o'sha joylardagi tumanlardan, partiyalardan eshitaman, o'sha ichida yurganlardan. Rostaki hokimlar o'zlari ma'muni qo'yasa, ma'muni qo'yadi. Aralashyapti juda ham deyishdi endi. Vau. Men hozir qaysi tumanligini ayta olmayman, uzr, yosh shaharligini ayta olmayman, lekin bu bor narsa. O'zingizlar bir qiziqib surishtirishingiz ham mumkin. Qarang, shunaqa boray. Xo'p, oxirgi mana tayinlangan yangi televideniyada ishlaysiz, chiqib gapirib yuboring. Yo'q, yo'q, ertaga sizdan so'raydi qaysi bir. Keyin menga chiqib so'rashingizga to'g'ri keladi. Men sizga bo'lsa aytmayman. Hazillashdim. Ismi yo'q, men televideniyada nima gapirish mumkin, nima mumkin emas bilaman, nima ismi? Yo'q, buni ko'rishyapti-ku baribir mexanizm chatoqroq ishlayotganini. U nega bu narsa o'zgartirilmayapti? O'zgartirilish kerak, o'zgartirilarmikin? Deputatlarni kengashini raisini o'zi kim bo'lish kerak emas ku unda. Yo, endi mana yangi saylovdan konstitutsiyada o'zgartirish kiritildi-ku, shundan kelib chiqmay yangi saylovdan keyin hokim kengash raisi bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Bo'ldi bitta shu. Lekin bu yaxshi-da, to'g'rimi? Uni uchun bu yaxshi aslida, lekin agarki deputatlar hokimdan masala talab qiladigan deputatlar hokimni o'zidan hali ham qo'rqib tursa, unga savol bera olmasa, bunaqa berilgan vakolat nima keragi bor? Ya'ni hammasi ham anu korrupsiya yoki tam bostib qonunli mamna qilib qo'yilgan unaqa emas. Qaysidir qisman nechidir foiz odamlar o'zi birlasholmay, o'zi bir fikrni ayta olmasligidan ham bo'lishi mumkin ekanda. Deputatlarni tarkibiga agar e'tibor bersangiz, tuman shaharlarda ham kimdir maktab direktori bo'lishi mumkin, kimdir tadbirkor, kimdir fermer, shunga o'xshagan. U yo bu tomonlama baribir hokimga bog'liqda. Ya'ni hokim xohlagan paytda uni ezib tashlashi mumkin bu ishi orqali. Shuning uchun agarki deputatlar tarkibida qancha ko'p fuqarolik jamiyat institutlari vakillari bo'lsa, nodavlat tashkilotlar bo'lsa, ya'ni hokimiyatga qaram bo'lmagan, davlatdan pul olmaydigan. Unaqalar kamda yoki umuman boshqa hududdan nima qilgan bo'lsa, saylanib, ya'ni hokim ta'sir ko'rsatgan. O'sha joylarda qanaqadir erkinlik, qanaqadir bahslar bo'lishi mumkindir, ijobiy emas. Yo'q, jarayon menimcha bo'ladi, sekin asta-sekin bo'lib borsa kerak. Yana bir narsa, mana bu deputat Lin gapirdi, hokimlar mana oxirgi tayinlangan Toshkent hokimini ishiga siz qanaqa o'z munosabat bildirasiz? Deputat sifatida ham, umuman fuqaro sifatida ham. Toshkent shahar hokimi? U kishi bormi o'zi? Men o'tganda bir marta shu magazinga kirib chiqqanda borligini bildim, bo'ldi. Endi balki bu yondashuvdir, shunaqa. Ishlayaptimi o'zi? Menimcha ishlayapti. Yondashuv bo'lishi mumkin-da. Ya'ni yo'q, men u kishiga ishonmayman birinchidan. Balki ishlayotgandir, lekin men Jahongir Ortiqxo'jayev bilan solishtirganda katta farq bor. Jahongir Ortiqxo'jayev tanqid nishoniga aylansa ham, boshqa qilsa ham, baribir matbuot bilan muloqotda edi va ularni qilayotgan ishlarini odamlar sal ko'rib bilib turardi. Mashinasi bo'yicha nimaga buni so'rayapman? Milliy TV'da gapirsak bo'lmaydiki, biz Toshkent hokimiyatidan hech kimni chaqira olmaymiz. Hokimdan tashqari uni pastdilarni ham chaqira olmayapmiz suhbatga. Rozi bo'lishmayaptimi? Kelishmayapti. Umuman matbuot bilan ishlashmaydi ular. Ishlamaydi ekan. Yo, oldindan shunaqa. Ya'ni bosh kotibi ham kelmaydi. Qancha masalalar bor Toshkent bo'yicha ko'tardik, qurilish, yo'llarni ko'tardik, avariyalarni ko'tardik. Bosh mana yo'llarni sifati va tirbandligini ko'taryapmiz-da. Magistrallarga qaraydigan anaqa kelganda bizga bosh kotib. Toshkent shaharikidan hech kim yo'q-da, lekin. Endi mana shunaqa. Bitta mana nima buni bilaman, bitta fakt, qolganlar haqida ko'p gapirmoqchi emasman. Prezident tomonidan 2021 yil adashmasam topshiriq qo'yilgan edi.
fevral oyida bo'lgan yig'ilish deydi adashmasam, yo martmi? 1-maygacha avtomobillar navbati bo'yicha navbatini bartaraf qilinglar to'liq deb o'sha paytda o'sha avtosanoat raisi ham bo'lgan, shu hozirgi hokim topshiriq qo'yilgan, shu topshiriqni bajara olmagan odam. Shu topshiriqni ham qilmagan, demonstrativ, men aniq esimda, shu topshiriq bajara olmaydigan odam hozir bugun Toshkent shahrida hokim. Men shundan kelib chiqib, u kishiga baho beraveraman. Ya'ni O'zbekiston avtomobil bozorida monopoliyani paydo bo'lishiga, odamlarni navbat kutib, ommaviy norizo bo'lishiga va hokazo, mana shu avtomobil sanoatidagi salbiy holatlarda kelib chiqishda bu odam ishtiroki bo'lgan, bevosita, bilvosita. Shundan kelib chiqqan holda men bu odamdan ko'p narsa kutmayman. O'zi hamma narsa, qarang, muloqotga olib keladi-da. Masalan, shu odam chiqib turib, misol uchun, mana muammolar bor shaharda. Nima uchun borligini hech bo'lmasa aytsa, mayli uni bartaraf qila olmasa ham, nima uchun borligi va uni bartaraf qilish juda ham uzoq muddat ekanligi va vaqt talab qilishini aytsa hech bo'lmasa. Sizda qanaqadir fikr shakllanadi-da. Shu, mana 100% ni ignor bu qanaqadir tushunarsiz holat. Mana shu haqida men video qilgandim, o'chirib tashladim shuni, chiqarmadim. O'zbek filmda, ya'ni o'zim syomka qilib, ko'rib o'chirdim-da. O'zbek filmda bilsanglar, kimdir rasmiy tashrif bilan kimdir o'tish kerak bo'lganmi, skameykalar qo'yib gullatib tashlashgandi. Keyin u qatini bosh joydan olib kelingan ekanmi, kim uni gapirgan ekan, u skameykalarni olib ketib, o'rniga boshqasini olib kelish nimadirlar bo'ldi, bildinglarmi? Bir oycha oldin kunuzda aylandi, 1.5 oycha oldin. Kunuzda chiqdi. Kunuzda bo'ldi shu. Ancha ko'p gap, kulgili holatlar bo'ldi-da, juda ham kulgili harakat qildi-da hokimiyat, Toshkent hokimiyati va o'sha tuman hokimiyati. Bilmayman, O'zbek film qaysi tumanga qaraydi, Mirobod ma'lumchi. Eng qizig'i hech kimdan u tarafdan hech qanaqa munosabat bo'lgani yo'q. Eng yaxshisi hozir matbuotga e'tibor qilmaslik, odamlar nima desa gapiraversin, ularga javob bermaslik degan prinsip bo'lyapti. Bilasizmi, men ichkaridan menga ishini unaqa bo'tganini, ko'p mehmonlar keladi-yu, boshqa otiblar ko'p keladi-da. Shu masalan so'raganimda, erkinlik davrida boshlangandan keyin, erkinlik 18-yildan keyin xalq bilan kul tashashdi, memla bo'lib ketdi. Alisher Qodirov bo'yicha har xil hazillar bo'lardi. Har xil hazil, huzul, kulgi, qovun tushirishlar bo'lardi. Qovun tushirilishlar bo'lib, u yodingizda endi biroz xafa bo'lgandekroq bo'lib, bo'ldi. Yig'istir hamma naqalaringni, bo'ldi, qarochi. Umuman muloqot yo'q, xullas. Endi bo'lganmi? Endi asl ana saviyani ko'rsatib qo'ygan saviya shu bo'lsa, odamlardan kulmaydi saviyali masala. Aldamasa odam. Aksincha bu yordam berardi. Vaqt o'tib, sekin qovun tushirmaslikka boshlashardi. Ha, o'sha davolanish boshlanayotganda bular jarayonni to'xtatib qo'ydi. Endi yana hali shu kun tartibi yana shu qaytadi, yana memlar bu yana noldan boshlanadi. Doim bizga agar qaysir vazirlikdan kelsa, qani Instagrami bormi? Kirib qarayman. Telegrami bormi? Qarayman. Va eng muhim Twitteri bormikan? Kirib qarayman. Endi javob o'ziz bilasiz. Telefoni borligini o'zi katta gap. Shunday. Voy saytiga kirib bittasini qaysi ish esimda yo'q, saytiga kirib qarayman. Ha, tuman hokimiyati edi. Chirondor tuman hokimiyatiniki. Ana sayt pastida ijtimoiy tarmoqlarimiz turadi-yu, knopkalar. Bo ishlamas ekanda ular, pros qilib qo'yilgan ekan. Instagram ikonkasiga bossangiz ham hech qayoqqa bormaydi, qaytib o'ziga tashlab beradi. Facebookga bossangiz ham qaytib o'ziga tashlab beradi. Bunaqa narsalar juda ham ko'p. Anaqasi yo'q. Gapirilishga ham arzimaydi. Mayli, eng muhimi jarayon boshlandi, bir sekin-sekin turtki bo'lib. Mana biz o'tirib shuni gaplashayotganimiz ham yangi bosqichdan dalolat bermaydimi? Endi mana Rasul aka biladilar, menimcha hozir yana ozgina gaykalar buralyapti desalar kerak. Ha, kamarlar tortilyapti. Masalan, men kecha Telegram tarmog'imdagi postlarga izoh yozish qismi funksiyasini o'chirishga majbur bo'ldim. Ha, yo'g'i. O'chirdim, sababi menga juda murojaatlar ko'paydi, odamlar siz quloqmisiz, boshqa nega siz postingiz tagiga izoh yozganimizdan keyin bizni ichki ishlar idoralariga chaqirib har xil so'roq-savol javoblar bo'lyapti. Men bitta ikkita odamni eshitib e'tibor qilmadim. Qarasam, ommaviy tus olib ketibdi, keyin majbur o'chirdim. Masalan, shu bitta, ya'ni bu gaykani buralishimi, yechilishimi men bilmadim, lekin shu masalan. Ha. Vaqtimiz ham degan keldi. Rasul aka, rahmat. Shu jahon taqdirini hal qilishdan boshladik, kim O'zbekiston taqdiri, kim o'zimizani, deputatlar, hokimiyat. Masalan, sekin chiqib bordik, hamma darajada bugun muhokamalar bo'ldi. Rahmat kelganingizga, mehmonimiz bo'lganingizga rahmat. Lazzaga sizga ham yana bir bor, men bilan mana shu mezbonlikni baham ko'rganingiz uchun yana bir bor tashakkur.
bu nozik qalb egalari podkasti edi. Agar nozik qalb egalari. Shunaqa nomdami? Shunday chiqdi. Qo'ymaysizlarmi yo'q? Nozik qalb egalari. Ey, de, nozik qalb egalari. Shunday, shunday. Endi bildilar. So'nggi so'z o'rnida agar qanaqadir so'zlar bo'lsa bemalol. Yo'q, bo'ldi, shu. Kelasi safar aytib qo'ying iltimos podkast nomini boshdan yo ko'rsatuv nomini boshdan. Shundan bilib olayman. Shuncha gaplarni gapirib yuboribman. Ha, shunday. Rahmat. Agar podkast nomiga qarab gapirardingiz-da, bo'lmasa. Albatta, hozir nozik ekan-ku. Shunday. Nozikroq tush kerak. Shunday. Qozon skvorodkalar qolib ketgan bo'lsa. Rostlarga rahmat kattakon. Ishlaringizga rivoch, nima deydi? Urilmay, turtilmay, shunaqa chiqishlarni davom eting. Rahmat. Aytayotgan gapimizga qilayotgan ishimiz mos bo'lsin. Sog' bo'linglar. Rahmat. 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 Omon bo'linglar.